shuncha pul to'lab turib paloncha joyga borasan, tupoymisan, yo bilmaysanmi shuni ham, shu gapirsa ham coachingga borganman. Biznesga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? 200 so'mlik pochka bilan bashanamga urgan pul bilan. Guruchchilik men uchun kasb emas edi-da. Qanday qiyinchiliklarni boshingizdan o'tkazgansiz? Menda shuncha xodim ishlagan, ancha xodim pul o'xlatib ketdi. Bir yilda 172 ta yo 178 ta xodim boshqa firmalarga tayinlab beramiz. Coachingdan olgan bilimlaringizni nimalar qilindi korxonada, nimalar qo'llanildi? Ko'zimga yosh kelyapti, mana shu safda turibdi, safdan olaman, oldimga qo'yaman. Bitta mashinaning puli pashti Allohga foydasi bo'lib chiqib keldi bir oy. Hayotda unaqa bo'lmagan. Bitta armon bo'lib qolgan, institutni o'qimaganman. Men kursdoshlarim ham yo'q, lekin biznes coaching bo'yicha institutdan ko'ra ko'p kursdoshim bor. Balki men milliarder ham, Elon Muskdan ham o'tib ketadigan odamdirman. Bilmayman. Lekin men harakat qilib ko'ray. Do'stlar, biz 10-chi, 11-chi, 12-chi coaching ishtirokchisi bo'lgan Azin Fortuna korxonasini asoschisi Xayrulla Shokirovni ofisiga keldik. Perfect Life ko'rsatuvimizni navbatdagi soni hozir ushbu korxonani va korxonada nima qilinganini ichkaridan ko'ramiz. Ketdik. Aziz do'stlar, biz Xayrulla Shokirovni ofislaridamiz. Xayrulla, umuman olganda ozgina korxona haqida, yo'nalishlaringiz haqida aytib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Azin Fortuna distributorning kompaniyasi, Benefit System distributorning kompaniyasi uchritilaman. 15 yildan beri O'zbekiston bozorida oziq-ovqat, har turdagi mahsulotlarni distributsiyasi bilan shug'ullanib kelamiz. Ismim Xayrulla Shokirov. Sizni coachinglaringizda 10, 11, 12da o'qiganmiz. Bundan oldin o'sha M-Factor qayoqqa borsangiz, shu Turkistonda qayoqqa borsangiz, o'sha yerda o'qib kelganmiz. Endi bizani tanishadi. Endi men anu YouTube'da ham videolarda juda taniqli bo'lib ketishgan. Sizni o'sha qo'yilgan birinchi A nuqta bilan B nuqta qo'yilganda o'sha 2000 dan 42000gacha deyilganda juda ko'p odamlar chiqib turib aytishganda, rostdanmi, rostdan emasmi debdi. Men aytganman, rostdan desam ishonasizmi yo rostdanmasdan desam ishonasizmi deb kulardim. Rostdan bo'lgan narsani men ochuvchasiga hammaga bemalol aytganman-da. Shu o'zimiz to'g'risida informatsiya distributorning soha bo'yicha shug'ullanamiz. O'zi distributsiyani ozgina ma'lumot bersak, distributsiya bu qanday yo'nalish? Bizni kuzatayotganlar tushunadigan, tushunmaydiganlar bor. Distributsiya deganda bu mahsulotni olib, tarqatish distributsiyani qonun qoidasi bor, o'zi 3ta 100 deyiladi. Bu zavod ishlab chiqaruvchi eksport qiladimi, importyor bo'ladimi, hamma xohlaydi, mahsuloti hamma joyda turish xohlaydi. Distributor shu vazifani bajarib beradi. Har bitta do'konda, har bitta retail, har bitta korzinka, makro, har bitta do'konda, polkalarda, do'konlarda, kafe, restoranlarda hamma joyda o'zingizni mahsulotingizni ko'rsangiz xursand bo'lasiz. Da, distributor vazifasi shu narsa bo'ladi. I distributor deganda o'zi yoyish, tarqatish ma'nosini bildiradi. Distributor so'zi yoyish, tarqatish. Bu na marketing kiradi, na ishlab chiqarish kiradi. Bu faqat mahsulotni olib turib, yoyib, tarqatib, polkaga qo'yib berish kiradi. Polkadan ketmasa distributor vazifasi qilmaydi bu. U ishlab chiqaruvchi i marketingga uje murojaat qilsa bo'ladi. Tushunarli. Umuman olganda, Xayrulla biznesga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? Biznesga kirib kelishda uni o'zi men oldin ham o'qiganman. Muzikani sohada o'qiganman. 8 yil gitara chalganman. 5 yil muzikani shkola, 3 yil estrada sirkovoyda o'qiganman. Estrada sirkovoyni 3-chi kursda tashlab ketganman shundoq. Na diplom, 9-chi sinf attestati bilan qolganman. Hech qayerda o'qimaganman. O'sha estrada sirkovoyda o'sha anaqalarim ham qolib, diplomlarim uchun kurashmaganman ham. I bu sohaga Nestle kompaniyasiga guruchchi bo'lib ishga kirganman. Sababi bir to'yxonaga borganimda men gitara chalayotganimda bir dijurniy oka xonimiz bo'lardi. Ular to'yga bir roga ketganlarida men
koşu etip turganımda bittesi kep turup kisini poçka bilen başlanan gibi vurgen pul bilen. Yani kaybı var. Maşı aşulan et veresen de vurgen. Uşan da adam huda tamamdan mı nemeden dur şuna kadar narsa vurgen. 8 yıl şu narsayı okudum mu müzikanlı şkolu. De 8 yıl şu narsa uçun gitaranı yelkemle asıp yurdum mu. Şu adam başlanan gibi vuruş için, pul için, menge kereyemez buna kadar kasıp degen. Ano yaman koruş bakka gendi uşa narsan. Bir gün nozada uşa gitaranı satı var gendi, işki çıkma gendi, adamla telefon kılıp toyge çakırsayan varma gendi. İşsiz qolganman. Men issiz qolganman. Oyim adam aytibdi, "Nima qilasan? Ishlamaysan shunaqa" degan. Qo'shnimga tushganman. Qo'shnim o'sha Nestle kompaniyasida ekspeditor bo'lib ishlardi. Ishyoman desam, guruchchilikka bor degan. O'sha yerda uje men san'at sohasida bo'lganda chiroyli kiyinib yurardim, sochlarini gellab o'sha paytda anu jingalik qilib, anu san'atkorlik har doim chiroyli kiyinishga e'tibor berardi. Guruchchilik men uchun kasb emas edi-da. Men aytganman, "Yo'q, kibr narib ketganman shu narsani" qilaman deb o'sha sohaga kirganman. Bundan dalishi o'sha gitara chalmasimdan uni o'zi oldim. Mashina bozor bizda Sergelida katta bo'lganim uchun mashina bozor kelganda oyim qatuv qilib berardi. Mana shunaqa stakanda qatuv qilib berishardi. Endi biz unaqa boyvuchcha oilada tug'ilganmiz. O'sha qatuvni muzdek qilib, muzdek qatuvlar bordi. Mashina bozorni sotib chiqardim. Sotuvni o'sha yerdan boshlangan. 5-sinf yo 4-sinfimda oyim qatuv qilib berardi. Keyin Coca-Cola chiqqan, qopqoqli mashina yig'iladigan o'shalarni odamlarga qiziqtirib qilardim. Keyin o'zim mashina yuganman, keyin araba tortganman, mashina bozorida zapchast sotganman. Shu mashina bozorida suvdagi kirib turib, muzikani sohada o'qib turib, yana suvdagi qaytib kelib, Nestle kompaniyasida guruchchi, ekspeditor, mana shunaqa bo'lib turib, keyin Nestle kompaniyasida ba'zi bir sabablarga ko'ra o'sha o'zimni ukamni ishga olganimizda ukam bilan katta menejer Samanga borib ketgandan keyin yuzim ko'tara olmaganman, unaqa narsani ko'tara olmaganman, bu korxonada ishlamayman deb Nestle kompaniyadan bo'shab Coca-Cola kompaniyaga ishga kirganman. Coca-Cola da ishlab turib, undan keyin Tip Top kompaniya, undan keyin Tip Top kompaniya yopilib ketgan, o'sha Barjomiga qilib, shu sohada kirib, u Barjomi ham yopilib ketgandan keyin boshqa odamga dilerskani bergandan keyin biz sotuvchi, oddiy ishchi bo'lgandan keyin o'zim kompaniya ochib turib, o'zim shu komandani yig'ib turib, o'sha paytda yopilgan hamma komandani yig'ib turib, o'zim zavodlarga borib turib prigovor qilib turib, distributorsini noldan boshlaganman. Bir sim pulim bo'lmagan. Uyimda bitta kichkina kompyuter, bitta 24 tali televizor bilan. Bitta kichkina ofisimiz bo'lardi. O'sha ofisda o'tirib distributsiyani boshlaganman. Ishonchdan boshlangan. Zavod aytgan, "Necha yildamiz sizni taniymiz, ishlaysiz, sizga mahsulot beramiz, bir oyga siz sotib oy oxirida bizga pulni qilib bersangiz bo'ladi" deb. Shu distributor sohasida shunaqa kirib kelganman. Shu tarix mana shunaqa. Zo'r, juda ajoyib tarix haqiqatan. Umuman olganda har bir ishda qiyinchiliklar bo'ladi. Qanday qiyinchiliklarni boshingizdan o'tkazgansiz? Umuman biznesda yoki hayotda? Hayotda qiyinchiliklar har doim bo'ladi. Bitta brendni noldan ko'taramiz, distributorlar biladi buni. Hozir mana ertaga YouTube'dami yo hatto ko'rsa ham aytishadi, "Xayrli to'g'ri gapiribsiz" deyishadi yoki kimdir noto'g'ri deyishadi. Ishlab chiqaruvchi, importyorlar bo'ladi. Mahsulotni biz O'zbekistonga noldan tanitib polkaga qo'yib beramiz. Polkaga qo'yib berganimizdan keyin ishlash davomida ular bilan dogurni bo'ladi 3 yilga yo 5 yilga. Shunaqa narsalar bo'ladi, shunaqa mahsulotlar qo'yganman, hozir endi nomini aytmayman. O'zbekistonda tanilgan barcha brendlar bilan men bilan ishlab polkaga qo'yib berganimizdan keyin ko'ra olmaslik boshlanadi. Sababi distributor ustiga 15% yo 20% qo'yib sotyapti-yu, men buni o'zim ham qila olaman deydi-da. Importyor bo'ladimi, ishlab chiqaruvchi bo'ladimi, o'zini jiyani yoki bu kim sohadan boshi begona odamga topshirib, oyiga misol uchun 3ta 4ta fura sotilayotgan mahsulotni bir furaga tushirib qo'yadi, yuzi beti chidamasdan qaytib kela olmaydi bizani oldin. Shunaqa narsalarda men ko'p afsuslanganman, distributor sohasida kamida 12 ta brendni O'zbekistonga qo'yib turib, qo'ldan chiqarib yuborganmiz. Na pul sabab, na abyom sabab, na shimro, prosta o'ylayotgan o'zimiz qilamiz deb shuni olib chiqib ketish. O'shandan alam qilandi, har doim qog'ozbozlik qilganim bilan qog'ozbozlik uzoqga yetib bormaganda. Sababi ishlab chiqaruvchi mahsulot bermasa, siz qog'ozbozligingiz ham uzoqga bormaydi. Siz do'konga mahsulotni tarqata olmaysiz, klient yo'qotishni boshlaysiz, konkurentlik qo'yishni boshlaydi. Siz avtomatikki savdo xodimlari ham anaqasi motivatsiyasi tushib ketib, o'sha mahsulotni sotgisi kelmay qoladi uje. Keyin u yoqdan boshqa odamlar olib chiqib, o'zini jiyani o'sha bozorlarga tarqatilgandan keyin eng yomon narsa komandam deyman, har doim men o'zim qilmayman, o'sha komandamda negativ narsa paydo bo'lib qolsa, o'sha mahsulotga keyin boshqa sotishga harakat qilishim. O'shandan qo'rqaman. Men
hatolarimiz asosiy bizda bo'lishi mumkin, ishlab chiqaruvchida bo'lishi mumkin. Ko'p odam ham o'zim ishlab chiqarib, ham o'zim sota olaman degan fikrda yurishadi haligacha. Hammani o'zini ishini qilgan yaxshi sohasini ishlab chiqaruvchi ishlab chiqarish kerak, distributor distributorligini qilish kerak. Masalan, uchun buxgalter buxgalterni ham o'zini sohasini qilgani qiladi. Hamma ishni bitta odam qila olmaydi-da. Shu xayrlar siz mana coaching 10, 11, 12 da qatnashdingiz-da. Umuman qatnashishga sabab nima bo'ldi? Qanday kelganingiz, qanaqa bo'lgan? Kelganimda menda shunaqa rezultat bo'lgan, ba'zi menejerlar mana shunaqa katta xodimlar bo'lgan, ular ishdan bo'shab ketgan. Bitta o'zim qolganman, kompaniyada komandada, komandam yo'q. Og'riqli paytda komanda chiqib ketgan. Chiqib ketgan. O'sha yaxshi yaxshi savdo agentlarim, yaxshi shoperlarim bittada ish tashlab ketishgan. I og'ir botgan menga, shuncha payt ularga shuncha oylik berdim. I suvda tushib ketayotgan paytda meni yolg'iz qoldirishgan. I bu bankrot ketib ular o'zlari o'zligi biznes boshlashgan, chiqib ketib, o'sha banda bo'lib olib o'zligi chiqib ketib boshlashgan, keyin aytganman. Men noldan boshladimmi? Men yana boshla olaman deganman. Keyin siz o'sha coachingizga borib turib, o'sha eng og'ir narsa kulaman. O'sha paytda o'zingiz puliz yo'q, bankrot bo'lgansiz. Nima desa bo'ladi? Xodimlar yo'q, lekin bilim olishga borganman. U paytda infaktorni boshqa yana qilardim. O'sha borib turib coaching 10 ga yozilganman. O'sha coaching 10 ga yozilganman. Keyin coaching 10 3-ta 4-ta darsida yaxshi bilim olganimizdan keyin karantin sabab to'xtaldi. Undan keyin o'sha eng ko'p o'qilgan o'sha coaching 10 ni bilaman. 6 oymi, 7 oy o'sha karantin anaqasida qolib ketdi. O'sha paytda onlayn darsda ham siz berib turdingiz. Har hafta o'sha 2 kun onlayn qasdir speaker berardi savol-javob. O'zimiz to'rimizda har xil mana shunaqa qilib Zoom'da shunaqa qildik. Yaxshi rezultat oldim. 10 dan keyin qarasam, bir-ikkita narsalarni o'zim to'g'riladim, sistemalashtirdim, programmalashtirdim, xodimlarni yaxshi dog'ir qilishni boshladim. O'sha narsalarni qilganimdan keyin o'sha 11 da yana bitta o'qib ko'ray dedim. Keyin 11 da o'qib ko'rdim. Keyin 12 da xodimlarim bilan o'qib ko'rdim. Mana top menejerlarim, o'sha supervizorlar bilan birga o'qidim, direktorim o'shalar bilan o'qidim. I ular bilan ham fikr boshlandi bitta. Sababi kelib turib, davay bunaqa qilaylik, Ibrohim akam aytdi, mana bunaqa dedi, coachingda mana bunaqa narsa bo'ldi. Shuni davay qilaylik desam, ham fikr qilib bo'ldi, qilamiz. Mana shunaqa narsalar boshlandi-da. O'shanda mana shunaqa bu kirib kelgan. Umuman olganda, coachingdan olgan bilimlaringizni nimalar qilindi korxonada, nimalar qo'llanildi? Coachingdan oldin ishxona bardak edi. Konkretni sistemalashtirilmagan, hamma xohlagan payt keladigan, ana umumiy domga o'xshardi. O'ziga savol bergan umumiy dom bo'lardi. Siz kelardingiz, mashinangiz qo'yildi, ofisga kirib kelasiz, hamma xodim ishlayotgandek qilishardi. Siz kirib, mana shu ofisga xonaga o'tirdingiz, ko'chada xodimlar, shoperlar hammasi ishlayotgandek qilishardi. Lekin bilardim ishlashmayotganini. Kimdir kompyuter o'ynab o'tiribdi, kimdir televizor ko'rib, mana har xil kino serialni ko'rib o'tiribdi. Men aytgan ish bilan, lekin oy oxirida mana narsa qani desam, uspet qila olmayapman. Yordamchi olib bering, mana shunaqa degan narsa bo'lardi. Men tushunmasdim. Qanaqasiga bir oydan beri shu ish qilish qiyin emas u degan. Keyin coachingga borib, bilimni olganimdan keyin sistemaga solishni boshladim. Birinchi, keyin xodimlar bilan gaplashishim qo'pol edi oldim. Hammaga baqirardim. Endi so'kmasdim-u, hammaga baqirib, hammaga eshitmasdim. Keyin siz o'sha coachingga borgandan keyin xodimlarni eshitish kerak ekan, ustoz aytadilar, buni qilish kerak ekan deb eshitgandan keyin sistemaga solishni boshladim. Xodimga aytdim, mayli dedim, 3000 oylik olasan. Endi dedim, 3000 oylik olasan, agar ertalab soat 9 dan soat 6 gacha ishlashing kerak, 9 da kelmayapsan, 10 da kelasan, 1 soatingga shu 300 ming bo'lsa, bir oyga hisoblasak 100 ming kuniga olsa 100 mingni 10 soatga bo'lib olsak, primerni soatiga 10 ming ekan. 9 mi? 10 da kelding, 10 ming oyligingni olib qolaman. Shunaqa dog'ir tuzildi, xodimlar bilan ishi programmalashdi, avtomatlashtirishdi, ishi Workly programma keldi. Worklyga 1300 dollar qo'ydim. Skladga, ofisga, ana sistema narsalar mana shunaqa qildim. U pul qachon chiqadi degan narsa tug'ildi. Keyin aytdimki, mayli dedim, xodimlar yaxshi ishlar, dedim, qaradim. Bir oy bo'ldi, bir oy orasida o'sha 1300 dan xodimlar ishlamagan vaqti tufayli 600 dollar sarflanib qolindi. Ko'p xodim 11 da kelgan, 12 da kelgan, shafyorlar, skladlar bardak bo'lgan, tushunishman. Keyin oylik olib qolgandan keyin keyingi oy уже 300 dollar, 200 dollar bo'ldi. Mana shunaqa narsalar sekin to'g'rilanib, hammasi joyiga tushdi. Keyin aytdim, "Men sistemalashtirish kerak ekan, bu narsa programma kerak ekan" dedim. Savdo xodimlarimizda programma bo'lar ekan. Savdo xodimlari qanaqa yuradigan programmalarni
qo'ydik. Mashinalarda o'sha AMG qo'ydik programma, keyin ishni qotgan qilmayotgan xodimlarni tekshiradigan, bajaruvchi odamlar, tekshiruvchi odam bitta edi. Hammasini addendarni qo'yishi boshlandi. Misol uchun zars qilib o'zi zakaz berardi, o'zi mol chiqazardi. Endi zakaz beradigan odam boshqa, chiqazadigan boshqa odam, pulini oladigan odamlar boshqa. Mana shu narsalar xatolarni ko'rib turib, sekin-sekin to'g'rilashga tushdi. Endi bu o'sha bitta coaching 10, 11, o'sha 12 da davomiy bo'lib keldi. Buni bittada qilish qiyin. Har doim sekin birinchi qadamni qo'yib olib, sekin chiqqan yaxshi deb bilaman-da. Hozir jamoa misoldagi xodimlar soni avval qanaqa edi, hozir qanaqa? U paytda bu coaching davrida o'sib bordimi? Savdo xodimlarimiz 13 ta, 14 ta edi. Bitta mahsulot sotishardi. Misol uchun katalogda 32 ta mahsulotni reklama qilib yurishardi. I coaching paytida o'sha tushundimki, 32 ta mahsulot ularga ko'plik qilyapti. Endi 32 ta mahsulotni o'sha 16 ta, 16 tadan qilib 2 ta komanda bo'lib qo'ydim. Bitta savdo xodimi oldi. 32 ta bilan bitta do'konga kirgan bo'lsa, endi hozir 16 ta bilan kirdi. 16 ta mahsulotga zakaz olishni boshladi. Uni komandasi addendi, uni dostavkasi addendi. I foiz shunaqa bo'lgandan keyin avtomatikki qilayotgan obyomim, bir oylik obyomim примерно necha pullik summa bo'lsa, 2 barobarga tenglashdi. Pasti, misol uchun 100 mingdan kam bo'ladi yoki 200 mingdan kam bo'ladi, lekin tenglashdi. Lekin foyda sal ko'paydi. Men aytdim, mana rasxodlar ko'paydi, shopper, mana sklad, mana shunaqa addendni qilish boshlandi. Shu narsadan keyin o'sha mahsulotga kuchi berdi. I bolalarni ham fokusi o'sha 32 ta mahsulotni reklama qilgungacha vaqti ketib qolar ekan, unga kamroq mahsulot bo'lsa, o'sha ko'proq mahsulotni sota olar ekan. O'shanga tushunib shunaqa sistema qilib, uje hozir bu yerda ikkita kompaniya ham bo'lsa, yana bitta bu yerda bitta kompaniya ham stroy material bo'yicha ham distributsiyaga kirgan bo'lsa, o'sha kompaniya bilan общий 118-120 ta xodim ishlayapti hozircha. Shunaqa, ularni taniganim примерно 40 ta, 50 tasini taniyman, qolganini tanimay ko'rmaganman. Sababi shofyor, guruschi, mana shunaqa odamlar bor, ular biladi, o'zi men kompaniyamda ishlayotgan. Men gaplashmaganimni tanimayman, xodimni olishgan, lekin top menejerlar bilan mana shunaqa gaplashgan. Tushunarli. Umuman olganda korxonalar strukturasida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Qaysidir bir bo'limlar ochildimi? Strukturada top menejer yo'q edi. Top menejer o'sha supervisor bo'lardi, men bo'lardim. Hamma narsaga o'zim telefonda javob berardim. Skladchi telefon qilsa ham, guruschi telefon qilsa ham, kim telefon qilsa, bizda distributsiya sohasida agentlarimiz pulni olardi, zakaz olardi, pulni ham qarzga tashalsa, endi mana shunaqa narsalar bo'lsa, pulni o'zligi olishardi. Mana shunaqa narsalar bo'lardi, hammasiga boshliq qo'yib chiqdim. Misol uchun, dostavkani boshlig'i palonchi kassir, palonchini inkassatorlarni boshlig'i palonchi, guruschilarni boshlig'i zars qiladi, buxgalter boshlig'i direktor, agentlarni boshlig'i supervisor, hammaga lavozim qo'ydimda, agar kimgadir nimadir kerak bo'lsa, avans kerak bo'lsa, guruschiga avans kerak bo'lsa, promoviy chiqardi, qayerda aka, menga avans berib turing dedi. Sabab tushunmasdim. Endi guruschini men olganman ishga, mayli, xo'p, ke beriladi dedi. Endi nima bo'ladi? Guruschiga oylik kerak bo'lsa, zasklatga chiqadi. Zasklatga chiqqandan keyin zasklat uni ko'rib chiqadi. Bizda qonun qo'yilgan, guruschi primerno 3 ming oylik ishlayotgan bo'lsa, hech qachon oldindan pul berilmaydi. Sababi aytamiz, 3 ming oylik ishlayotgan bo'lsa, 10 kun ishlagan bo'lsa, 10 kun kuniga 1 ming avans bera olamiz ishlagan pulini. Agar 20 kun bo'lgan bo'lsa, 2 ming bera olamiz. Lekin oy oxiri 30-inchi bo'lsa, 3 ming o'sha pul zarar bo'lsa bera olamiz. Lekin juda ham ko'p bo'ldi, bir xil aytish mumkin, bunchalik jadniymi, xayrli nima? Siz menda shuncha xodim ishlagan, ancha xodim pul uxlatib ketdi. Sababi uning 10 kun ishlagan, 3 ming qarz berib turing, oyim kasal yo palonchi deb 3 ming bersa, oladi, ishga chiqmaydi, motivatsiya tushib ketadi. Ishlasam qarzimga pul olib qoladi-yu deydi-da, ishga ham chiqmaydi. Keyin biz yalinishga tushamiz ukam, ishga chiq, iltimos ishlab ber. Qachon chiqasan? Mazam bo'lmayapti, o'zini olib qochib yuradi, biz pul berib qo'yganmiz, unga yalinib yuradi. Keyin qonun chiqardim, hammani yig'dim, majlis qildim, aytdim, iltimos dedim. Kimga pul kerak bo'lsa, ishlagan kunigacha pul oladi. Yo oshna og'aynisidan, yo qarindoshidan oylik olib tursin, yo una qilsin, lekin dedim oylik oxirida etilgan kun, etilgan paytda oylik beramiz. Shunaqa qildim, guruschiga hozir pul kerak bo'lsa, misol uchun 10 kun ishlagan bo'lsa 1 million kelib turib, ola oladi, zasklatdan so'ra oladi, zasklat aytadi, 10 kun ishlang. Guruschiga berdi, ertasi kun guruschi ishga chiqmasa ham, biz yo'qotadigan narsamiz yo'q. Ishlangan pulini berib yubordi, teri to'kkan haqqini, u yog'iga to'g'ri qildik, bo'ldi. Endi kimga pul kerak bo'lsa, o'zi hisoblaydi, 10 kun ishladim, men
dedi, hocayından kırıp durup 1 milyon soru alayım ben. 20 gün işledim, 2 milyon soru alayım ben deyip uzun aylığını soru alaydı. Ondan artıkça soru almaydı. Şimdi toy, haşam, nemadur, banitse, operatse dedi. Uzunuz bar durup, misal için aşın ağaynısı, korkanada yetişedi. Distribütörün başı külfet düşüp kaldı, maşinanı uru aldı, mamlaka. Problemi de bizi verip duru alayımız. Lekin hammani problemasini eshitish uchun bir 12 ta odamni bitta o'zingiz kuch yetmas ekanda hammada problema bor-da, menda ham, sizda ham hammada problema bor, lekin o'sha problemani rishat qilish uchun eng zo'r yo'li shunaqa qonun chiqarib qo'ysiz, sizga kelayotgan problema kamayib kelar ekanda shunaqa yo'sin qilib yechdik, xodimlar bilan o'tirib, xodimlar ham rozi bo'lishdi. Shu narsa bo'ldi, keyin shtraf degan narsa bo'lardi, xodimni qo'rqardi. Men aytdim 3000 oyli olsa kech kelsa mana shunaqa shtraf aytdim 3000 oyli olasizlar. Sizlarni shu tiyligi premiumni 500 ming pul qo'yiladi. 3,5 million oyligingiz. Lekin 3000 kimdir kech kelsa 20 ming, 30 ming shtraf olinadi. O'sha 500 ming puldan kamayadi. Oyligingiz. Misol uchun bir oy ishlasangiz siz 3000 oyli olasiz. Agar to'g'ri ishlamasangiz 3000 500 mingni yeb yuboradi qasdur shtraflari i 3000 ni olasan. O'zingni oyligingni olmaysan. Shunaqa qildik, ba'zi xodimlar o'sha oylikni saqlab 3,5 million bo'lsa, 3,5 500 mingni saqlab qolishyapti. Ba'zi xodimlar o'sha 3 milliondan ham minusga kirib ketishyapti-da. O'rganib qolgan xodim deydi, ertalab deydi 10 million o'xli yo 20 million o'xli deydi, kech keladi, bizga aytamiz, farqi yo'q, ishini qilib qo'ysa, kech kelsa o'sha 500 ming qo'ygan pulimizdan minus qilinib, mana shunaqa qiladi. Sabab ular o'zi xodimlarni o'zi o'ylab topishdi shu narsani. Mana chiqib turib, masalan, shtraf qilgim kelmayapti. Nima qilsak bo'ladi dedi. Bo'ldi, oyligimizga 500 ming qo'yib bering. Agar kim noto'g'ri ishlasa, o'sha 500 mingdan pulni minus qilib tashavering. Yaxshi ishlagan oladi shuning. Lekin bir oy qo'lladik, normalni qaradim. Minusda emasman, plusda ham emasman, o'rtacha. Bu yog'i kimdir shtraf olyapti, kimdir bonus olyapti. Bir-biriga to'g'rilasangiz, o'zingiz shapkasiga o'zingiz bo'lyapti. Endi yaxshi ishlagan odam yaxshi pul olyapti. Yomon ishlagan odam shtrafni qilib ketdi. Shunaqa temalar bo'ldi i HR xodim tayinlash, operatorlar, menejerlar, top menejerlar, supervisor, har bitta ustoz shogird degan an'anani qo'ydik. Agar savdo xodimi bitta savdo agenti tayinlasa, bir oy ishlasa, o'shani qilgan obyomidan oylik oladi. Premiumni bitta siz bir hafta bitta shogird olib yurib, ertalabdan kechgacha tayinlab bersangiz, o'sha ertaga teritoriyaga chiqib yaxshi ishlab ketsa, premiumni o'shani oyligidan tengbarobar siz olishingiz mumkin. Pastdagi o'sha 2 million, 3 million oylasi misol uchun agent yana 3 million oylik 6-7 million olishi mumkin. Sabab shunaqa. Keyin agentlar o'zi bilgan bilimini xodimlarga o'rgatishni boshlashdi. Mana bunaqa qilasan, mana bu mahsulotni mana bunaqa sotasan, mana mahsulotni mana bunaqa desang bo'ladi. Mana bunaqa degan. Sababi siz o'sha aytganingizdek, endi bu coachingda aytganingiz oyna to'g'risida o'sha narsa qattiq ta'sir qildi. Keyin xodimlarimga o'sha aytdim, kim zo'r sotayotgan narsani hammaga aytsin. Shunaqa dedi, majlisda menga har doim majlisda bitta xodim chiqib, bitta narsani sotib beradi. Qolgan hamma eshitib turadi. Keyin aytamiz, bitta yaxshi ketmayotgan mahsulotimiz olib sotib beringlar deymiz. Hamma 12 ta savdo xodimi chiqib sotishga harakat qiladi. Kimdir xato qilayotgan bo'lsa, o'shani o'rganib, keyingi kuniga uje yaxshi suvda ko'tarilish boshlaydi. Shunaqa qildik. Xudoga shukr, kamchiliklar bor, muammo yo'q demayman. Muammo yo'q desak ishlamayotgan bo'lamiz. Muammo bo'lib turadi. Sababi yangi keladi xodim, eski xodim keladi, bir xilida yulduzli anaqasiga chiqib oladi xodim. Men deydi, yaxshi oylik olaman deydi, zo'r xodimman deydi, meni xayrli ekanman, misol uchun top menejeriman, Mahmuddan ulki men haydamaydi meni deydi-da. Men zo'rman deydi. Kerak bo'lsa bizani qadriyatimiz, maqsadimizga to'g'ri kelmasa, to'g'ri uchun bugun mana samla xayrlashamiz, o'kuk bo'lib qolamiz. Lekin to'g'ri kelmayapsan. Oxirgi payt mana shunaqa deb tushuntiramiz-da. Men olganda korxonani oliy maqsadi qanaqa? Oliy maqsadimiz biz korxona ochganimda onam mana o'sha otam aytdilar, halol bo'l faqat harom narsalarni sotma. Dedilar, oliy maqsadimiz hech qachon bizni spirtli ichimlik, sigaret, harom cho'chqa yog'i qo'shilgan mahsulotlarni kategoriyasi katta foyda bo'lsa ham sotishga qilmaymiz, uni xodimlarimiz ham biladi. Vino, vodka shunaqa joylarga mahsulot sotmaymiz. Bizani mahsulotimizni olib boshqa optavik yo bu kimlardan olishlik mumkin, lekin biza iloji boricha o'sha vinovodkadan yana shunaqa gunoh keltiradigan joylarga mahsulot sotish harakat qilmaymiz. Kafe, restoranlar bo'ladigan bo'lsa ularga sotamiz. Даже bizada o'sha energetik limonadlar bo'lsa ham, o'sha disketechni klublarga ham kirmaymiz. Kerak bo'lsa biz bir brendimiz bo'lsa, o'sha uni o'zi borib turib, o'tbetdan, optavikdan yo Korzinka makro o'tbetdan olib kelishi mumkin.
shunaqa qadriyat maqsad qo'yganmiz, halol mahsulot olib, O'zbekiston bozoriga halol odamlarga, insonlarga halol mahsulotni tarqatamiz i maqsadimiz shu, oliy maqsadimiz mijozlarimizni ko'paytirishga harakat qilamiz deb o'zimizga qo'yganmiz. Bu degani distributorning maqsadi bu mijoz. Bizga iste'molchi kerak emas. Sababi siz ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, sizga men mijozman, distributorman. Sizni mijozingizni ko'paytirish uchun men harakat qilishim kerak. Shuni biz oliy maqsad qilib qo'yganmiz. Mijozlarimizni, mijozini ko'paytirish uchun harakat qilamiz deymiz. Xodimlarimiz ham shu bitta brend kelsa, shu brend ustida ishlab, to'g'rilab, polkalarga qo'yishga harakat qilishadi. Endi bitta brendni o'sha tanilib qilish uchun kamida 6 oy, 7 oy vaqt ketadi. Bu degani bir oyda zo'r bo'lib ketmaydi, sababi 6 oy, 7 oy vaqt o'sha kamchiliklari, qatta xato ketayotganlarni ko'rib turib, sifatlari, qaysidir mahsulot yaxshi ketmayotgan mahsulotlarni to'g'rilab, shunaqa qilib kelamiz-da. Tushunarli. Hozir o'zingizning brendingiz ostida ham mahsulotlar chiqayotgan ekan. Biz shular haqida ham agar ko'rsatsangiz ham. Shunaqa alam qildim, bir kun bir mahsulotni olib chiqdik, o'sha energetik limonad, mojito, mana shunaqa narsalarni sotuvdik. Moskvada shunaqa muammo bo'lib qoldi, karantin bo'lib, mahsulot yetkazib bera olmadi. Kim puli bo'lsa, o'shanga berib olish boshladi. Kimdir men oldin olib ishlab kelayotgan bo'lsa, kimni puli ko'p bo'lsa, naqdga o'tib olib, anu mana deb o'sha dogori bizib tashab, ertaga siz borsangiz, u kim bo'lsa, shunaqa bir ikkita zavodlar bo'ldi, limonad tarqatadigan. Kimga bo'lsa berib olish boshlashdi. O'shani juda ham ta'sir qildi, anam qildi. Men qachongacha distributor bo'lib turib, o'zim mahsulotim yo'q, birovlarning mahsulotini dedim, mijozlarimizni mijozini ko'paytirish uchun harakat qilamiz dedim. Kimdir yaxshi qabul qilyapti, kimdir yomon qabul qilyapti. Bizdan foydalanyapti. To'g'risini aytganda distributordan foydalanib, mahsulotini shaharga qo'yib olib, bo'l odamlarga tanitib olib, keyin o'zi sotishga o'tib ketyapti degan narsa bo'lgandan keyin aytdimki, STM chiqazaman dedim. STM degan собственный торговый марка. Bitta zavodga borib turib, mana shu mahsulotni dedim, menga suv bo'lsa, suvni dedim, STM qilib chiqazib berasan dedim. Butulkasini olib beraman, krishkasini olib beraman, i zavodingda ishlayotgan odamlarning oyligini to'layman. Qilaman. Premenni ishlab chiqarish mahsuloti bo'lsa 0.70 sentga tushayotgan narsa, men STM qilganimda brend narsa qilgani 0.60 sentga tushdi. Ishlab chiqaruvchi ishlab chiqargandan keyin ustiga foydasini qo'yadi. Unda foydasimiz faqat ishchilarni ishlab chiqarilgan narsani hisoblaganga arzonga tushgani uchun o'sha mahsulotni topib kelib, sekin-sekin STM'ga o'tdi. Energetik limonad, mojito, yana quruq choylar, mana shunaqa narsaga sekin STM'ga o'tishga harakat qilamiz. Bu narsa STM bo'lgandan keyin lubob payt u zavod men bilan shartnomani bekor qilsa, ertaga xuddi shunga o'xshagan zavodga borib turib, o'sha mahsulotimni chiqaza olaman degan fikr tug'ildi-da, i zavod menga anaqa bo'lib qoldi. Как yalinib mahsulot o'zini mahsulotini ham beradi. I bu yerda STM men chiqazgan mahsulotimni ham beradi. Agar o'zini mahsulotini bermasa, men u yerda quymasam, uni pul kelmaydi, o'shaning uchun uni zanjirga o'xshab bog'ladim o'zimga-da. Ukin zavod aytdi, juda shustirib olagansan dedi. Ham dedi, bu yerda STM'ingni chiqarib 4-5 fura olsan, ham mani mahsulotimni 6-7 fura olsan, lekin dedi, 10 fura pashdi otgan mahsulotingni dedi, STM hisoblasang, dedi, bizdan 10 fura olsan. Agar senga mahsulot bermasam, dedi, men 6 fura, 4 fura sota olmayman. O'shaning uchun dedi, bilmayman nima qilding, lekin yomon aniq qilding deb kuluvdi o'sha Moskvalik bir hamkorimiz bor, o'sha shunaqa qiluvdi. O'sha mana shunaqa STM'ga o'tamiz sekin-sekin. Hozir ishlab chiqaruvchilar bo'ladimi, mana shunaqa makaronni hammasi qilgani, bu O'zbekistonda ham juda ham hozir rivojlanyapti, yaqinda uje mana Jesco, Lezet, mana shunaqa uje STM'ga o'tishyapti. Makaron ishlab chiqaradimi, umma shak borib turib, shunaqa STM qilib chiqarishyapti-da. Zato ertaga chiqazmayman desa, o'sha brendni odamlar qizg'anishga o'tishyapti-da. O'zini mahsulotini zo'r qilib olgandan keyin kimdir orqali, kimdir komandasi orqali mahsulotni zo'r chiqargandan keyin men o'zim qilaman deb chiqib ketishi o'sha distributorga qattiq botib, STM bo'lib Toshkent bozoriga yangi mahsulotlar olib kirishga boshlaymiz-da. Xayrulla, mana siz 3-ta coachingda qatnashdingiz-da. Umuman olganda bir 5-tacha insight bilan bo'lishsangiz bizni kuzatib boruvchilar uchun foydali bo'lsa. 5-ta kam bu, juda ham ko'p insightlar oldim, juda ham ko'p bilimlar oldim. Bu har doim o'zimga ta'limki, shuncha pul to'lab turib, palonchi joyga boryapsan desa, aytardim-da, menga kerak dedim. Lekin insightni juda ham ko'p oldim, sababi o'zim bilan o'qigan kursdoshlarim ham aytadi, haligacha eng ko'p savol bergan men edim. 10da ham, 11da ham, o'sha 12da ham shu kopsu olib beraverardim. Sababi bitta odatim bor, mana hamma o'sha infaktorga ham,
Şu Moskva'da speaker geyim, siz geyim borganımdı. Çünmeyen narsamı çünmedim dedim. Orkamda adam tüpoy musun, yo bilmiysen mi şunu yiyem, şu tadbirkor mu şu yiyem, yo hocayım mı şu deyip yapırsam, çünmeyen narsamı çünmedim de kolumu kotarardım, savol berardım. Yo özüm üçün alıp daftarımı yazıp koyardım de. İnsight aldım, şu paytda şu hodimlarni boshqarish, birincisi bu hodimlarda juda muammoim bor edi. Mana juda muammoim eng kattasi şu otam aytganlardek eng katta qiyin muammo odam boshqarish. Agar o'sha odam boshqarishga tushib olsang, qolgani oson kechadi dedi. Sababi odamni boshqarish eng katta san'at deb bilaman. Sababi odamni hamma narsani o'rgatasiz, agar farosat bilan o'sha xarakterini o'zgartirib bo'lmasa-ganda, mana nechta xodim ishlagan bo'lsam, o'sha xodimning farosati va xarakterini o'zgartirib bo'lmaydi. Qolgan narsani hammasini o'qitib o'rgatish mumkin, lekin o'sha odamning farosati, xarakteri tez jahl chiqadigan odam tez jahl chiqadi. Xafa bo'ladigan odam xafa bo'ladi, ochuvchasiga gaplashadigan odam ochuvchasiga gaplashadi. Shuni amin bo'ldim, o'sha xodimlarni boshqarish va biznes sistemalashtirish va keyin uchinchisida o'zi storiesda o'sha shaxsiy brend deganda men Xayrulla Shokirov bo'lishim, sizning coachingizga borganimdan keyin o'zimni shaxsiy brendni rivojlantiringlar deganingizda o'sha nima aytdim, nima kerak menga? Men oldin biz bundan 5 yil oldin biznes qotganimizni Malibu'da yursa yo'q, Lacetti'da yursa qo'rqib yurardik. O'shani qo'rqib yurardim, nima kerak degan narsa bo'lardi. Keyin aytdim, shaxsiy brend rivojlansa odamlar mahsulotni ham, ko'p sizga bo'lgan ishonchi ham shunaqa qilib sizga bo'ladi deb 3ta o'sha narsani qattiq oldim. Keyin marketing, reklama, ko'p darslarda sotuv bo'yicha, ko'p anaqa menejment hammasini olsam, hozir insight deysam, vashi ko'pdi. Hozir mana 3ta narsani aytganim shu shaxsiy brendni rivojlantirishim uchun siz anaqasi bo'ldi. TikTokda ham birinchi video qo'yganimda rosa uyaldim, sababi piramidada bo'yotgandi, qor yog'otgan edi. O'sha yerda birinchi bo'lib video olinganimizda kurtkalarda qor yog'otgan chiroyli chiqish uchun sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklab video rolik tayyorladik bolalar bilan. Shunaqa otganimizda TikTokga birinchi video oldim. O'shanda juda uyaldim. O'zimdan, xalqdan, tanish bilishlarimdan, oshna og'anim choyxonaga borsa, senga kerakmi shu narsa? Puling mana qami degan narsalar bo'ldi. Ustimdan kulishdi. Ani nimalar deyapsan? Bizni to'g'rimizda gapirasan, biznes to'g'risida gapirasan. Bu avtomatik shaxsiy brendim. Sekin rivojdan 6 oy, 7 oy bo'lgandan keyin o'sha sinfdoshlarim bo'ladim, tanish bilishlarim ustimdan kulgan odamlar menga murojaat qilib chiqib, palonchiga trening, dars o'tib bersang bo'lar ekan, yo palonchiga shunda sen bilan uchrashmoqchi, yo bo'lmasa oldimga kelib, palonchi mani o'rtog'im desam, ishonmayapti deing deb Telegramni tanish, mana choyxonada o'tiribman, o'rtog'immisan, men bilan bitta sinfda o'qiganmisan deb shunaqa qilishdi. O'shanda aytdimki, odamlar gapiraveradi. Siz o'zingizni maqsadingizni to'g'ri qo'yib olsangiz shunaqa bo'ladi degan narsa qo'yganimdan keyin o'sha ancha rezultat bo'ldi. Bu aynan savdoga qanday ta'sir qildi? Savdoga mani brendim orqali, mani firmamga o'tkazayotgan, o'sha Azin Fortuna, o'sha benefit, mana shu pul o'tkazayotgan odamlar mani tanigani uchun mahsulotni ko'proq olish boshlashdi. Xo'jayiningdan ko'ryapman, TikTokda, YouTubeda, palonchi joyda trening o'tibdi, mana bu yerda zo'r gapiribdi, mana bunaqa narsalar. Shu xo'jayining bilan qachon uchrashsam bo'ladi, yo qachon vaqt belgilab qilsam bo'ladi degan bo'ldi. Bizani firmaga ehtiyoj brendlarimizga ko'proq bo'ldi. Savdo xodimlarimiz ham bitta lider bo'lib men chiqqanim uchun bizani ustozimiz, bizani как xo'jayinimiz mana shunaqa odam, televizorda chiqayotgan, mana shunaqa deb qilib mag'rurlanib boshladi. Keyin shogirdlar, stajyorlar chaqirishimizda уже osonroq bo'ldi. Misol uchun Azim Fortuninimiz, Xayrulla Shokirov, men TikTokga chiqib aytaman. Shogird qidiryapman, yo bo'lmasa savdo xodimi qidiryapman desam, boshqa kompaniyadan odamlar ham men uchun kelish boshladi. Kimdir xo'jayindan xafa bo'lgan bo'lsa, kimdir nohaqlik qilgan bo'lsa, kelib turib, mana shu yerga dardini aytyaptida. Shunaqa payt aytaman. Bu bo'ladi, men seni ovomayman. Lekin oxir payt o'zimiz ichki akademiya tuzib turib, savdo xodimlarini ham, shofyorlarni, ekspitrin, guruchchi, hamma xodimlarni o'zimiz ichki akademiyadan chiqaryapmizda. Sababi o'zimiz o'qitib, o'zimiz tayyorlamasak, qolgan odamlar qolib ketadi. 3 yil, 4 yildan beri ishlagan odamlar kelib turib, 3 yildan beri o'sha qorovul bo'lsa qorovul, guruchchi bo'lsa guruchchi, shopir bo'lsa shopir bo'lib qoladi. O'shaning uchun bilim berib turib, o'saman degan bolani o'stirishga harakat qilamiz. Hozir hunterlar deydim, mana xodim o'g'irlash juda ko'payapti. Ba'zi savdo agentlarimiz menda kelib turib, hozir hisoblasam o'zim sanoqiga to'lmayman, bir daftar qilib Excelda qizli qilib berildi. Bir yilda 172 ta yo 178 ta xodim tayyorlab boshqa firmalarga tayyorlab beramiz.
savdo xodimlari. Sababi ular bizga kelishgan, ya'ni kimlardir atidan bizani kompaniyamizni o'rganish uchun supervisor, top menejerni oddiy xodim qilib jo'natib, 2 oy, 3 oy ishlab, borib turib, u yerda kopya qilib, xuddi bizga qotgan sistemani qilmoqchi bo'lishdi. O'xshamadi endi konkurentlarim. Har doim aytaman, konkurentlarimni quvmayman, konkurentlarim to'g'risida o'ylamayman. O'zimni fikrim qilaman. Konkurentlarim men to'g'rimda o'ylashadi, men qotgan aksiyalarim to'g'risida o'ylashadi. Xodimlari ham men qotgan narsalar uchun qiziqishadi. Men ular uchun qiziqishmayman. Aytaman, men o'zimni fikrim bor, o'zimni narsam bor, shu narsa bo'yicha qilaman deyman. Shu narsalar bo'ldi. Xodimni juda hozir savdo xodimlari firmada bu firmaga kapalaga o'xshab sakrab yurish boshlandi. Payti keladi, endi joy-joyiga keladi, qaysidir xodim qoladi. O'shaning uchun men hozir 3-ta 4-ta joyda ishlaganman. Coca-Cola'da, Pepsi'de, Bliss'de, DNA'da qayerdadir ishladim desa, kategoriyasiga ishga olmayapmiz-da. Nimaga degan savol tug'ilsa, men 5-chisi yo 6-chisi bo'lib qolmaydi olmanda. Sababi aytaman, o'zim tayinli, hech qayerda ishlamagan bolalar, shogirdlar, yosh 20 yosh, 25, mana shu savdo qilib yurgan bolalar, kelgan bolalarni ishga olamiz, o'zimiz o'qitib, distributor sohasida bilimlarimizni berib, o'sha dushanba, chorshanba, o'sha juma kunlari o'zimiz men o'zim trening qilib, 2 soat, 2 soat qilib, ularga dars berib turib, tayyorlab, keyin o'zimizni bozorga yoki anaqaga chiqarish boshlaymiz-da, shunaqa. Mana coaching kursimizda biz A, B nuqtalarini qo'yamiz-da, erishgandan keyin mukofot qo'yamiz. Sizda qanaqa bo'lgan? Shu haqida aytib bering. Buni juda TikToklarda ham chiqib ketuvdi. Agar Malibu bir mashinam bor edi, o'shani almashtirish niyatim ham yo'q edi, lekin o'zimga qo'ydim, A nuqta, B nuqta qo'ydim. Agar A nuqtaga o'sha payt qanaqa edi? Past edi, 2000 dollar yoki o'sha 2000 1.5 ming dollar topardim. U siz o'sha trening chiqqan 11 dami, mana shunaqa edi. 50 ming B nuqtaga qo'ydim. Shunaqa bo'ldiki, karantin bo'lib qoldi. Endi bu Allohdan ham, siz bergan ilmdan ham bilaman, o'sha narsani to'g'ri yo'lga qo'ydik. Karantin paytida bir ikkita distributorlar firmalar tap-tap iniga kirib ketishdi. Xodimlarga dam berib yuborishdi, ishlashmadi, mashinam yo'q, uspet qila olmayman, xodimlar karantin deb to'xtashdi. Oziq-ovqat do'konlari avtomatikki obyom kattalashib ketdi. Korzinka, makro, hamma yo'q. Misol uchun bitta Isuzu olayotgan mol 3-ta 4-ta Isuzuga chiqib ketib qoldi. Logistika bo'yicha distributsiyada eng muammosi logistikada tezroq qilib berish kerak. Shunaqa paytda erinmasdan o'sha yagona darchaga borib turib, bir kecha o'sha yerda o'tirdim. Har bitta korxona mashinasi uchun o'sha stiker olish uchun qildimki, sababi aytdim, karantin kirgan bo'lsa qachon chiqishimiz noma'lum, lekin men ishlashim kerak. Sababi men dedim, to'xtab qolishim kerak emas, bola chaqam bor, men dedim, qo'limda o'sha paytda 50 ta xodim bo'lsa, 50 ta xodimmi dedim, bola chaqasi bor dedim. Men dedim, shunaqa qilib ishlashim kerak. Endi mendagi firmada dedim, nechta dedim. Normalni primerni dedim, ko'p bo'lsa dedim, hammasi iniga kirib ketdi dedim. Hech kim olmaydi. Lekin men olishim kerak deb o'sha yagona darchalik xodimlar bilan urushdim, o'qildim. Hamma damas, savdo xodimlarim, ishlayotgan buxgalter, zavs qilatim, hammasiga stiker, bir kecha 24 sutka mashinada o'sha yerda o'tirdim. Mashinada yurish ham mumkin emas. Lekin qonun chiqdi, shunda mashinamda o'sha yagona darchaning eshigini tegiga borib to'xtadim. Bir kecha o'sha yerda ham abet qilib, ham o'sha yerda o'tirib, bir kecha o'chirib turdim. To'polon, keyin internet orqali topshirishadigan bo'ldi, MyGov o'sha anaqasi. O'sha sayt orqali topshirildi. Hamma mashinamga ruxsat chiqishi boshladi. O'zimga Malibu bo'lgani uchun otkaz chiqdi. Hamma mashinam bo'ldi, rahbar uchun otkaz chiqdi. Damas, hamma narsalarimga o'sha stikerlar oldik, xodimlardan ertalab chaqirib, hammasiga pechiklar tayyorlab turib, sizlar mana ishga chiqasizlar deb hammasini ishga chiqarishni boshladik. O'zim alaqa qilgani, endi hamma xodim ishlayapti. Mayni peshkom velosipedda borib kelaman dedim. Xodimlarimni ishlataman deb mashinalarimni chiqib velosipedda olib, velosipedda borib kelaman deganimda o'sha velosipedga ham otkaz chiqdi ertasi kuni. Endi dedim, peshkom yuraman dedim. Keyin xodimlarimga aytdimki, kech payt kelganda mani uyimga tashlab qo'ylaring, o'sha Damazda yoki Sparkda shunaqa desangiz, oldida odam bo'lsa ham unga ham otkaz chiqdi. Keyin aytdimki, nujeli dedim, yo'llarni yopib tashlayapti dedim. Yo, iloji bor deb shu kech payt bilan ishlab, kech payt mana shu yerda 1 2 bo'lsa, men biznes egasi bo'lsam, bu qiyinchiliklarni shu kech payt 12 1 da chiqib turib, soat 1 soat o'sha yarim soat 40 minut mana shu yerda Sergeli tursam, shu peshkom yurib turib, uyimga kech payt ketardim. Shu militsiyalardan qo'rqib, qochib, anu maskalarni taqib olib, lekin
komandamız ishlashni boshladi. Savdomiz 2000 qo'ygan bo'lsa, avtomatikki katta summaga chiqib ketib qoldi. Bizni to'g'ri yo'lni qilib turib, to'g'ri sxema siz aytdingizki, hali mana shu yo'ldan yurish kerak deb ko'rsatganingizda, coachingni mana shu yo'ldan yurish uchun harakat qildim-da. Kimdir yo'limni yopdi, u qildi, bu qildi. Shu yurish keyin avtomatikki oshishni boshladi. Oshishni boshlagandan keyin bir tomondan sizga pul yaxshi kelib tursa, siz pishqon yursangiz ham rozi bo'lar ekansiz-da. Ani yaxshi pul kelib, oldin 2000 topayotgan bo'lsangiz, oyiga endi 30-40 ming chiqqandan keyin endi mashina ham kerak emas, velosiped ham kerak. Kelib olsa pishqon ham yuraman degan narsa bo'lar ekan. Keyin mashina bilan chiqishni boshladi. Keyin o'sha karantin tez-tez bo'lib, ba'zi bir firmada ishlamagani uchun sekin-sekin bizdan o'sha odamni ko'proq mahsulot olib, u O'zbekiston xalqi ham o'sha aqmasdan qilgandan keyin bir sinov bo'ldi, katta sinov bo'ldi. Shu sinovda aytdimki, har doim o'zim uchun bitta narsani qilardimki, meni sherigim yo'qdirdim. Hech kim bu narsani aytishim ham kerak emas, lekin qolgan tadbirkorlar ertaga ko'rsa, o'ziga bir o'rnak qilib olsindirdim. Meni sherigim yo'q, biznes investorim yo'q, lekin kimdir bilan qasdur mahsulot uchun sherik bo'laman, lekin meni Azinfarktun benefit uchun qasdur katta sherigim yo'q, investor anaqam yo'q. Qasdur mahsulot uchun sherik bo'lishi mumkin, bitta o'sha mahsulot sotilishi bo'yicha. Shunaqa bo'ldiki, ichimda aytdiki, men dedim shuncha odamga oylik bera olmayman, dedim hammaga foizni bera olmayman, 1%, 2%, 3%. Keyin dedim o'sha paytda yaxshi topmayotgan edim, shunaqa dedim, yaxshi topmayapman. Endi bu aytadigan narsa, Alloh o'zimga sherik qilay dedim. Keyin dedim, mana shu yerda o'tirib, mana shu ofisda Alloh o'zimga sherik qilaman dedim. Har oyda dedim, mana shuncha foiz o'sha summadan dedim, shu foizni dedim, Alloh yo'lida ishlataman dedim. Shunaqa narsa bo'ldi, shayton shunaqa keldi, okey. Bitta mashinaning puli pashti Allohga foydasi bo'lib chiqib keldi bir oy. Hayotda unaqa bo'lmagan. O'zi kichkina summa bo'lgan, lekin topgan mablag'imdan shunaqa bo'ldi, ko'zimga yosh kelyapti, mana shu yerda sefda turibdi, sefdan olaman, oldimga qo'yaman. Keyingi oyimga qoling, hozirda Damas olib qoling, yo misol uchun 2-3 ta Damas qo'yib olib qoling, mana shuni deb qilmaydi degan narsa bo'ldi-da. Ya dedim, ichimda bu yerda odamni erkasida yaxshi farishta, yomon farishta endi bir-bir bilan urushayotgandek bo'lib, urushishni boshlashdi. Yaxshi farishta, yomon farishta, mana shayton vasvasa qiladi farishta. Farishta yaxshi narsa. Mana shunaqa qil. Men o'zim aytdim, shayton dedim, vasvasa qilyapti. Farishta bu yerda yutib chiqyapti, xayrli bir. Shu yerda 2 soat o'zim bilan o'zim urushdim. Bu narsani men ba'zi tadbirkorlar aytdi, keyin oxiri beraman dedim. Keyin o'sha boshlandi, o'sha berishi boshlandi, bergandan keyin mazza qilishi boshladi. O'sha paytda karantinda hammani uyiga ro'zg'or, ro'zg'or, choy, tuz, mana shunaqa makaron mahsulotlarimiz bor, tarqatish boshladik i mazza qilishni boshladi o'zim. Qanaqadir berganimdan keyin mazza qilishni boshladim de. Endi keyingi oy ham agar shunaqa bo'lsa dedim, keyingi oy ham beraman dedim. Shunaqa desam, tap etib skladimiz anaqasi bor edi, ofisimiz bor edi, mana shu boshqa joyda, o'sha joydan telefon bo'ldi-da, men примерно 10 so'm bergan bo'lsam, 15 so'mlik расходim turgan bo'lsa, telefon qilishdi-da. Xayrli, hozir karantin, tushunyapmiz. Hokim tomonidan hamma joydan anaqa chiqdi, sizlar ham unaqa ishlamadinglar. O'shaning uchun bu oyda arendani to'lamang deb, qorovulimizga o'sha 1 million oylik bering, bu arendani to'lamang dedi. Lekin men rozi edim petitsiyani qilishga. O'sha pulni, pulim bor edi, sabab ishlab kelyotgandim. Arenda uchun pulni to'layman deb turgan joyimda arendator telefon qilib, qorovulimga pul bera qoling, men roziman dedi. Sababi hozir karantin, sababi shunaqa degandan keyin endi u odamga beringmi, beringmi dedim. Ya dedim, endi dedim, buni dedim, yana ishlataman dedim, o'zimga olmayman dedim. Xudo men bilan dedim, sinov anaqaga o'tdi shekil dedim, ana kim ochdigi uy o'tdi bo'ldi dedim, buni ham ishlataman dedim. Keyin bolaga aytdim, bozorga bu narsa olib o'zim shu qiyin ahvolda qolgan yaxshi tanishlarim bor edi, bir ikkita odamlarga bor edi yordam qilib o'zim olib borib tashlashni boshladim. Mana shunaqa qilganimdan keyin ofisimizni o'sha joyda ofisimizni telefon qilyapti, u ham shunaqa deyapti-da. Keyin ko'zimdan shunaqa yosh chiqdi, yig'ladim, aytdim, ya dedim, bo'ldi dedim, men yutqizdim dedim. Sababi dedim, bunaqa dedim, o'ynamas ekanman dedim. Endi dedim, aytgan gapingizni qilishingiz kerak ekan, shunda baraka berishni boshladi. Bilaman, hozir shu Xayrulla Shokir bo'lib mana shunaqa qilganimga ham o'sha 1.5-2 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha baraka o'zimga Allohga sherik qilib, hech kimni qilmasdan turib, shu narsa qilganimdan keyin bu narsani barcha tadbirkorlarga aytardimki, yutqizsangiz ham, yutqizmasangiz ham,
siz bilan Alloh bo'lsa, siz Alloh sizni qo'llab-quvvatlab turar ekan. Qanaqa payt bo'lsa ham, shu paytda shunaqa to'siqlar chiqdi, shunaqa narsalar chiqdi. Rossiyadan, Moskvadan, misol uchun O'zbekiston, Gruziya, ba'zi bir davlatdan mahsulot ola olmay qoldi. Lekin yo'llari sekin-sekin ochilishi boshladi. I eng zo'r yo'li ham xodimlarimga ham bitta taktika qo'ydik. Ota-onasi uchun konvertni pul jo'natadigan bo'ldik. Bu degani bitta xodim oladigan bo'lsa, 2 millionga kelisha olmam o'sha xodim bilan, lekin men uchun o'sha xodim 2.5 millionni belgilay olaman. Aytaman, sizning oyligingiz 2.5 million demayapman-da, siz oyligingiz 2 million, yaxshi ishlasangiz oyligingiz oshadi deb. Bu xodim bir oy ishlagandan keyin hali oylik olmasdan turib, o'sha konvertga pul solib, Azin Fortuna kompaniyasi tomonidan mana shu halol o'g'illi voyaga yetkazib, yaxshi tarbiya berganingiz uchun ota-onasiga kattakon rahmat deb, Xayrulla Shokirovdan deb konvertni ichiga pul solib, ham bitta xodim uyiga olib o'zim berib kelishni boshladim. Ota-onasi bilan ko'rishib berishi bor. Hali xodim oylik olmadi. Bugun birinchi chista bo'lsa, men tarqatib keldim. Ikkinchi chista kuni hamma oylik oldi. Olgandan keyin ba'zi bir ota-onalar ishin tegida yig'lab qolishdi. Shunaqa bo'ldiki, ba'zi bir xodimlarim bor edi, yaxshi qadriyat, maqsad to'g'risida qilgan, 2 oy, 3 oydan beri uyiga pul to'lashmayotgan ekan. Pul berishmayotgan ekan. Ro'zg'orga, svetga, shunaqa kiyim-kechak, telefonlar ekan, yo qizlari bilan yurar ekan. Endi bizni ishxonada yaxshi bola bo'lib yuradi, ishlaydi, pulini oladi, ketadi. A biz bilmasdik. A uyiga 500 million pul olib bergan ota-onasi yig'lab, shunaqa qilgandan keyin avtomatikki ota-onasi bilan bog'lanish boshladi. Sizni meni nomerimni olishdi, o'g'li. Misol uchun bir oy ishladi, 500 million oila ota-onaga bordi, 2 million o'g'li oldi. Keyingi oy ham ishladi, 500 ming bo'ldi. 3-chi oy u bolaga 500 ming chiqmadi. Sababi kech kelishi boshladi. 10 da keldi, 11 da keldi. Qasdir ishlar xato qildi, menejer aytganini yo, agent aytganini nimadir noto'g'ri qilgani uchun bonusdan ayrilgandan keyin ota-ona aytdi, bugun dedi, birinchi, ikkinchi chuti xo'jayinlarning kelmadi, bizani uyga deyapti. O'sha o'rganib qolishdi. O'g'il shunaqa qilgandan keyin menejerga yo'q qilgandan keyin boy dedi, men ertalab dedi, 9 da borishim kerak, kech bora olmayman. O'shaning uchun bonus kelmadi. Shunaqa degandan keyin adasi ertalab soat 7 da turg'izib, davay ishingga deb jo'natishni boshladi-da, i xodim ishdan bo'shab ketsa, bir oy o'tgandan keyin ota-ona ham o'zi kelyapti. O'g'lim ishlaydi, shu yerda boshqa joyda ishlamaydi. Avtomatik ota-ona bilan muloqot boshlandi i xodimlarimiz, HR-larimiz tomonidan yangi anaqa qonun-qoida o'ylab topildi. Ba'zi bir xodim ishga chiqmayman desa, nima qilamiz? Bugun telefon qildi, ba'zi ekspeditor yo shopir bugun mazam bo'lmayapti. Issig'im chiqyapti, boshim og'riyapti, ishga chiqa olmayman desa, hop deyiladi, o'rniga o'sha boshqa tayyor stajyorda yurgan xodim ishga chiqib ketadi. O'sha kuni menejer bilan o'sha supervisormi yo bukim 4 ta non olib, yarim qaymoq olib uyiga mehmonga borishadi. Действительно shu xodim kasalmi, kasal emasmi? I kirib kelib ota-onasiga o'g'lingiz kasal bo'lib qopti, ko'rgani keldik, mana 4 ta tuzuvmiz, charchamiz. Agar dori poriga pul kerak bo'lsa, mana pul deb berib ketishadi. Действительно ismalab chiqib yotgan bo'lsa, ba'zi bir xodimlar shunaqa bo'ldiki, borganimizda uyat bo'lib qoldi-da. Ishga deb chiqib ketishgan, uyda ota-ona bor, lekin o'zligi yo'q. Biz shunaqa ushlashni boshladik. Keyin nima bo'ldiki, ota-onalar qani o'g'lingiz, mazam bo'lmayapti deb esingizga yozib yubordi, shunaqa desa, voy ishga ketdi-yu deyapti oyisi, adasi. Keyin biz aytdik, mana shunaqa yozib yubordi desa, ko'rib turibdi, non, patir olib, qaymoq olib kelgan, keyin o'g'lini chaqirib, adasi kelib, mazani shunaqa tarbiya berdimmi? Qara, rahbarlaring seni yaxshi ko'rar ekan, bir kun kasal bo'lganingga siraz kelyapti xabar olgani. Sen shunaqa o'g'il yetkazdimmi deb qattiq qilishdi, keyin yolg'on gapirishni kamayish boshlashdi. Kimdir to'yi chiqib qoladi, kimdir mazasi bo'lmaydi. Unaqa ertalab turadi, xodimni ba'zi bir dangasi xodimni bo'ladi, turadi, ko'zini ochadi, bugun yomg'ir yog'adi, ishga chiqmayman deydi, telefon qilib, yo'q, SMS qilib, bugun mazam bo'lmayapti deb bahona qo'y. Agar realniman, keyingisida borsa, keyingi xodimimizda shunaqa bo'lganda, uyda o'tiribdi, oys bilan adasi og'zi ochilib qoldi, shunaqa dedi, yo'q, bugun ishga chiqish kerak edi, nimaga chiqmadingchi, skladda mol yo'q, mol kelsa chiqaman deb bahona qilib yuborgan. Shunaqa bo'ldi. Endi ba'zida to'g'ri ham bo'lib chiqdi. Kimdir shamollab yotgan bo'lsa, dorisini pulini berib, aniq qilib to'g'ri xabar olib keldik. Mana shunaqa yo'sinlar bilan o'ylab topishni boshladi. Bu hammasi o'sha coachingda tanish bilish, networking, bir-birimizdan gaplashib, xodimlarni qanaqa qilishni boshlagan, mana shu narsalarni yo'lga qo'ydik-da. A nuqta bilan B nuqtani qo'yganimda o'sha avtomatik 2 mingdan katta boshlagandan keyin siz o'sha katta pul topgandan keyin kattacha o'ylashni boshladim o'sha. Ana odam hech qachon nima desa bo'ladi, shukr qilmas ekan-da. Oldin 2 ming topib turgan bo'lsa ham shukr qilsam bo'lardi.
Endi 40-50 ming topganingizdan keyin shukr qilmadim de. Yana nimadir bo'lish kerak, yana ko'proq pul topishim kerak. Shunaqadir. Keyin ba'zilar aytdi, rizqingga yozilgani bo'lish kerak, lekin rizqimni men haligacha bilmayman. Xudo menga necha pul rizqi yozganini de. Men lekin harakat qiling, balki undan ko'proq toparman. Balki men milliarderman, Elon Musk'dan ham o'tib ketadigan odamdirman, lekin bilmayman. Lekin men harakat qilib ko'ray. Harakat qilmoq o'xshayapti-yu. Bo'ldi. Domma mashi bo'yapti. O'shanga iloji boricha xodimni aldim, nima bo'ldi? Oldin baqirib, jahlim chiqib gapirgan bo'lsam, endi negativ narsani olib tashlab, hamma bilan ochiq gaplashishga o'tdim. Yaxshiligi, nimadir mahsulotim chiqib ketdimi, nimadir mahsulotim sotilmayaptimi, nimadir mahsulotim sirovga o'tib ketdimi? Xalq bizda shunaqa sirovga o'tib ketgan mahsulot xalqqa sotmaymiz, shuni axlatga tashlab yuboramiz. Ba'zilar surugini to'g'rilab, bu narsa qiladi. Biz shuni axlatga tashlab yubordik. Shunaqa narsa bo'ldi. Ba'zi bir xodimlar shu axlatga tashlagan narsamizni bering, men uyimda ichib yuboraman. Shunaqa yo'q desa ham olib ketib, bozorda sotib, ozgina jalbila eshitdik. Undan keyin men avtomobilni hech kimga emas, skrat surugga o'tdim axlatga. Sababi men har doim aytaman, o'zim sotayotgan mahsulotimni mana shu orqada turgan narimni manaqasi bo'lsa, har doim aytaman, o'zimni bolamga, o'zimni ota-onamga, o'zimni shu tanish bilishimdan shu stol ustida turganda misol siz bilan o'tirib shu ravo ko'radigan narsa bo'lishi kerak. Agar siz o'zingiz ravo ko'rolmaydigan narsa bo'lsa, sotib uni pulidan foyda ham, mazza ham qila olmaymiz-da. O'shanga maqsadimiz shu to'g'ri qo'yganimiz uchun harakat qildik, lekin ba'zida nima bo'ladiki, Xudo sizni aytganimda rizqim qanchaligini men harakat ilm olishdan to'xtamayman-da. Hozir mana siz shu ko'chingiz 14 bo'tgan bo'lsa, shu 15-sida o'zimni jonajon jigar ukamni o'qitmoqchiman-da. Sababi uni ham o'qitib olib keldim, sababi undan oldin mani ikkita xodimim o'qitdi sizni. Undan oldin ukam o'qishi kerak degan narsani hamma tadbirkorlar aytdi. Ukangni jigari yo'q, ukam mana shofyor bo'lib ishlayapti. Damas. Sababi ukam bozorda ustanovka qilib, signalizatsiya qo'yib, mashina bozorida qilgandan keyin ba'zi bir yomon bolalarga qo'shilishni boshlagandan keyin o'zimga tortib olib boshladim. Bir ROVD'ga tushib chiqqandan keyin ROVD'dan olib chiqdim. Keyin oyim bilan adam bilan o'tirib, menda ishlaydi. Mamincha oila oladi. Agar sizlarga qancha pul kerak bo'lsa, men o'zim sizlarga pul beraman. Ukamga oylikni, masalan, 1.5 millionni belgilayman dedim. 1.5 millionga ishlab ko'rdi. 1.5 millionga ishlab ko'rdi. I ofisga kelganda top menejerimga shu jahl bilan kirib keldi. Buni o'ziga ham aytdim, keyin tushundi. Shu worklik bor, qilish kerak, qo'l qo'yish kerak. Nima kech kelyapsan deb menejerim gapirsa, shu Mahmud gapirsa, u aytdiki, men xo'jayin ukasiman, menga mumkin degan narsa bilan kirib keldi. Shu yerda qo'limda endi jahlda shu pelami nimadir turdi, otdim, yo'qol, ishdan bo'shadingni baqirib chiqazib yubordim. Borib o'sha oyim bilan adamga tushuntirib berdim. Oyada qonun qoida mana bunaqa, lekin mani ukam bo'lsa ham, men aytgan qonun qoida bo'yicha ofisda ishlash kerak. Lekin qarindosh urug' hech kim olmagan, bitta ukamni oldim-da. Shu narsani qilganimdan keyin ukam to'g'ri fikrlashni boshladi. I ertalab voqlik kelib turib, o'sha qo'yilgan summadan bonus olishni boshladi. I menda tilim uzunroq bo'lishni boshladi. Xodimdan oldida, mana ukam hammadan voqlik kelyapti, hamma ko'ryapti. Qo'yapti, bonus olyaptimi? Nima sanlar qila olmayapsan degan narsa. I oyim bilan adam shunaqa bo'ldi. O'sha shofyorlikdan ekspiterlikka o'tdi, ekspiterlikdan o'sha inkassatorlikka o'tdi, o'sha moliya boshqarish bo'yicha o'tdi, sababi institutda o'qigan edi. Institutda o'qigan bolani men o'sha men o'zim Nestle'da o'sha anaqada Barjomida ishlab yurganda kontraktga pul to'lab turib ukam o'qitgan edi. Sababi men hech qayerda o'qimaganman. 9-chi sinfni bitirganimdan keyin bitta armon bo'lib qolgan, institutda o'qimaganman. Mening kursdoshlarim ham yo'q, lekin biznes coaching bo'yicha institutdan ko'ra ko'p kursdoshim bor. 10, 11, 12 M-faktor Toshkentning har bitta tadbirkor o'sha Xayrli Shokirov bilan qayerdadir o'qib chiqqan, kimdirdadir coachingda o'qib chiqqan. Lekin shunaqa kursdoshlarim bo'lishni xohlardim. Mana endi armonim deyman, institutda o'qimaganman. O'shaning uchun ukam o'qitishga harakat qildim, o'qigandan keyin o'zi qiziqmagan sohaga o'qigandan keyin undan keyin alam qildim. Bekor ketdim, 4 yillik pul to'ladim. Havoga uchib ketdi. Yana menda xodim bo'lib ishlayapti. Endi men buni dedim, biznes bo'yicha topshirib bitta firmamni bunga topshirmoqchiman. Pulni shuni taylab borib, misol uchun Xudo xolasa 15-chida o'qiydi sizning ko'chingizda, undan keyin boshqa ko'chinglarda o'qiydi, boshqa narsalarda o'qiydi, taylab borib turib, xuddi mendagi fikrlamasa ham, o'sha tuzgan imperiya kompaniyamni to'g'ri boshqarishga o'sha ukammi yo'q yaxshi xodimimni qo'yaman. Misol uchun hozir 3 ta yaxshi xodimim bor, bittasini ukamga, bittasini o'sha yaqin o'sha menejerimga, yaxshi top menejer uchalasiga bo'lib bermoqchiman-da. O'zim strategiya, maqsad, mana shu nimani to'g'risida o'ylamoqchiman-da.
Şu keyingi nuqtam uşu A bilan B nuqtada bu bo'ldi. Oldin pul bo'lgan bo'lsa, uşu pul yetildi. Endi xodimlarni, kompaniyani topshirish, mana shunaqa. Nima bilan mukofotlagansiz shunda? O'zimni yangi mashina olganman, o'sha yangi mashina olganman. I agar jazo qilsam, shu mashina haqidami aytib ketsangiz? Mashinani sotib oldim uşu. Sotib oldim. U paytda Malibu bo'lgan bo'lsa, keyin Prado olganman. Keyin Prado olganman, keyin o'zimga jazo qo'yganman. Har doim jazo qo'yganman, o'sha agar qila olmasam, mashinamni labovini sindirib tashlayman deganman. Tushib labovini sindiramanmi deb labovini sindirsam, labovi arzimagan pul turadi, u olib qo'yib qo'ya olar ekan. Keyin aytganman, jazo bu meni qoniqtirmayapti, labovini sindiraman. Bu jinnilik deganman. Keyin aytganmanki, karantin paytida kelganman, ertalab soat 7 da kelib, borsachim ertalab kela olmayapti avtobusda, hamma o'tirgan xodimlar o'zi o'tirgan joyini uborka qilyapti. Uborsachimizga oylik to'lovamiz, lekin u uborsachi kela olmagan sababli hamma o'tirgan joyini o'zi tozalab qo'yibdi, shunaqa bo'ldi. Aytdim, "Kel dedim, ertaga tozalaydigan kunlik bo'lsa, kech payt soat 1-2 da ofisni o'zim hammasini tozalab chiqaydim, jazo shu bo'lsin" dedim. Keyin aytdim, "To'xta, dedim, jazo qo'yish uchun dedim, birinchi odam o'zi qilib ko'rish kerak o'sha narsani." Elimasdan tushib, chelikni suv olib chiqib, o'zimni xonamni, qizlarning xonasini, agentlarning xonasini, moliya xonani, kassa xonani, hamma joylarni tozalab chiqdim. Bursachini qadriga yetdim-da. Men aytdim, "Endi biz qilmaganmiz. Keyin ertasi kuni bursachini oyligini ko'tarib qo'ydim-da." Sababi bizda shunaqa narsa qilmaganimizdan keyin bilmaymiz-da. Ba'zi bir xodimlarimiz bor, juda oltinga teng xodimlarimiz bor. Qadriga yetmaymiz, qachon ish qilganimizdan keyin o'zimiz qadriga yetib qolamiz. Shunaqa qilganimdan keyin aytdim, "Jazo shu, agar yengi qilsam mana shu mashinani olaman, ota-onam bilan haj umra safariga borib kelaman, yo umraga yo hajga boraman" deb qo'y. Endi karantin sababli uje pul bo'ldi, hajga borishim aniq bo'ldi, lekin ota-onam sababli chiqa olmaydi ham. Qani keyingiga qoldirildi, xudo xolasa borish niyat bor. Endi mana shunaqa qo'yildi. Xodimlarimga ham o'sha maqsad tufayli qo'yildi. Ularga aytdiki, agar 6 oy davomida kim mana shu qiladigan obyomidan o'tib ketmasa, Sharim Sheyxga men bilet beraman 10 kunga. O'tib ketsa agar, shu obyomdan, masalan uchun, primerno 100 million so'mni qilasizlar, agar 100 milliondan har 6 oy qilsanglar, sizlarga Sharim Sheyxga bilet beraman, u kun dam olib kelasizlar yanvar oyida. Mazza qilasizlar degan, ularga ham A nuqta B nuqta qilib shu to'g'rilab berganimdan keyin, doskaga chizib berganimdan keyin avtomatikki 7 ta 8 ta odam kurashishni boshladi. Kurashishni boshladi. Bekitmayman, uje mana 6 oy degan bo'lsa, 1 yilni uje may oyida qo'yilgan bo'lsa, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr bo'lgan bo'lsa, oktyabrda uje 3 ta odam Sharim Sheyxga biletini taniqlab qo'yishdi işte, o'zligiga. Yanvarda ketaman. Anaqa Zangrand pasportga topshirib qo'ydim, mana shunaqa menga deydi, anu mehmonxona bo'lsin, yaxshi mehmonxona bo'lsin, 5 yulduzli, xayrlaki mana shunaqa bo'ldi deb, shunaqa qildim. Qolgan xodimlar ham uje ularga ergashishni boshladi, sababi 3 ta odam tayin. Yana 5 ta odam chiqish kerak, yana yanvar oyigacha srok bor. O'shanga chiqish. Yanvar oyiga srok uchun dekabr oyi oxiri srokimiz. Shunaqa qo'ydim, u maqsadni ular qilishga harakat qilishyapti. I komandaviy harakat qilishyapti. U biletda emas, ular bir oylik oyligiga biletga borib kela olmaydi. Keyin mana shunaqa A nuqta B nuqta hammaga qo'yib qo'yishni boshladi. Xodimlarim o'qitgan bitta narsa anaqa bo'ldi, hozir shu yerda menejerim bor, anaqa bo'ldi. Siz gamburger texnikasini qo'llashyaptingiz, bir ish bo'lib qoldi. Biz kulib oldim shu yerda. Uchalamiz o'tirib bittini ish qilsak, men gamburger texnikasini qo'llab olsam, menga bundoq qarab turib, "Siz endi bizga gamburger texnikasini qo'llab olasiz" dedi, dedi. O'shanda kulib oldim, men aytdim, "Endi sen bilan bitta kursda o'qiganman." Shunaqa, lekin bitta alam qilgan narsasi, sizni 10-kursda endi o'qib turib, xodimlarimga kelib trening qilib berganman. Hamma narsani o'tib bergan. Lekin 11-kursingni borib turib, yana takrorlab, o'shanda shularni majlisda trening qilib o'tib bersam, 12 kursingni olib oborib qo'yib qo'ysam, oldimda o'tirib olib yozib, "Voy, yorib tashadilar." Lekin gapir, "O, men buni 3 oydan beri, 4 oydan beri takrorlab kelaman sizlarga." Shunaqa desam, ularning ko'zida men rahbarman. Siz ustozsiz. Siz ularga pul topishni, yaxshi ishlashni o'rgatyapsiz. Men ularga o'rgatsam, bu cho'nchigini o'ylayapti, yana yo yangi mashina olgisi kelyapti, yo uchastka qurgisi kelyapti, yo nimadir qilgisi kelyapti degan narsa paydo bo'lib qolar ekanda xodimlar. Endi siz o'rgatganingizda ular yaxshi qabul qilar. Keyin aytib, "To'xta" dedim, "Men dedim o'zi majlis o'tmayman endi" dedim. "Xodimlaringga dedim chetdan treninglar kelib dedim, ular dars o'tib, savdo
bo'yicha o't beradi, ular qabul qilishni boshlashdi. Masalan, trening bo'ldi. Benefitdan o'sha zavodda odamni chaqirdi, ular o't berdi. Men gapirib bergan gapimni ham gapirib beryapti, lekin ular yaxshi qabul qildi. Gapirib berishdi emas. Endi men o'zimni boshqa korxonaga chaqirishyapti, distributorga. O'zimni konkurentlar xodimlariga trening o't berdi. Uni tushunmayman. Men o't beraman, ular zo'r yorvordilar, xayrli ekan. Zo'r tushuntirib berdilar, deydi. Men o'zimni xodimlaringa o't bersam, o'zimni xodimlarim o'sha boshqacha qabul. Uni tushuna olmay qoldim. Sababi biz speaker emas, kak anu maslahat emas, biz rahbar ko'zida ko'rinamiz ular. Ko'zida pul ko'proq topish kerak rahbar. Bizning oyligimiz oshadimi, oshmaydimi noma'lum shuna. Agar begona odam aytsa, to'g'ri aytadi. Shuna qilsam oyligim oshadi, to'g'ri ishlasam rahbarimga mana bunaqa bo'ladi degan narsa bo'lgani uchun shunaqa yo'lga o'tdim. Endi bu to'g'rimi, to'g'ri emasmi? Endi 2-3 oydan keyin anaqasi natijani aytaman-da, o'shanga yetaman. Shu, lekin ancha bilim oldim. O'sha siz ko'p odam aytadi. Men undan oldin sizdan oldin Rossiyada ko'p odamni onlayn o'qiganman, ko'p o'qiganman, lekin O'zbekistonda siz ustoz deb bilaman. Ko'p shu 3 ta coachingni o'qigan, undan oldin 1-2 joylarda o'qigan bo'lsam, qayoqqa borsam Ibrohim Gulanovni shogirdi, bu Ibrohim Gulanov tayyorlagan shogirdi, o'sha 2000 dan 42 minggacha chiqqan deb video juda anaq taniqli bo'lgani uchun ha deyman-da. Keyin odamlar shu savolni berishadi. Rostdanmi yoki yolg'ondan? Men aytaman. Rostdan, yolg'ondanmi? Yolg'ondan bo'lsa, men nima to'g'ri manziliga yetib? Yo Ibrohim akamga, yo kimga? Yolg'ondan bo'lsa dedim, oldin o'tirgan sklatim, o'tirgan ofisim boshqacha bo'lar, tegimda yurgan mashinam boshqacha bo'lardi. Hozir o'zgargan. Yolg'ondan bo'lgan, yolg'on bo'lsa dedim. Lekin rostdan bo'lgani uchun hamma narsa o'zgaryapti. Misol uchun o'zim turishim, mashinada yurishim, sklatim, xodimlarim, yuradigan mashinamiz, firmani ichidagi rasxodlar, kiyim kechaklari, misol uchun jaket, aksel, hammasi o'sha narsadan bo'ladi. Agar siz yaxshi pul topganingiz uchun siz ko'proq pul bera olasiz. Mana shunaqa strategiya qilib turib, mana shunaqa qildik. O'shanda ko'raman, coaching uchun reklama emas, bu o'sha coaching juda katta odamlarga savol beradi. Bu sababi men O'zbekistonda borligini bilmasdim bunaqa coachinglarni. Men 2013-14-yil sababi men amerikalik odamlardan Coca-Cola'dan dars olganman. Amerikalik menejerlarim bo'lgan, ustozlarim hozir bular Toshkentda emas. Ular Coca-Cola'da ishlaganimizda bizga trening o'tib berishardi, ruscha o'tib berardi, tarjima. Ulardan shunaqa bilim olganman. O'zbekistonda bunaqa sizdagi yana ba'zi bir ustozlardagi bilim beradigan odamlar, tajribali egali odamlar bor deb bilmasdim-da. Sababi men ko'proq rossiyalik odamlardan, Moskvadan oldi-berdimiz bo'lgani uchun, Moskvaga borganim uchun Moskvalik spikerlarni ko'proq eshitardim. Shunaqa qilardim. Endi bu yo'q, O'zbekistonda boshqa bormagan spiker, bormagan darsim qolmadi. Eng asosiy ko'pi o'sha coachingni sizda o'qiganman. Eng faktorda o'sha siz borgan coachinglarga borganman. Siz qayerga borgan bo'lsangiz, o'sha avlod 21, yana Turkiston saroyi o'sha yerlarga ham borib yurganman-da. O'sha coachingdan kelishdan oldin. Sababi undan o'sha aytganimdek boshidagi xodim muammosi bo'lgan. Hozir ham O'zbekiston muammosi bu xodim yetishmasligi. Endi biz buni ichki akademiya tufayli yetkaza olmaymiz hozir shunaqa. Coachingni yana olgan yaxshi insightim bu hayot javhalari degan anaqa dars bo'lgan o'sha tog'da bu juda ham mana muzika qo'yib odamni o'ldirib qabrga tiqib yorgansiz. Bu narsani coachingga borganlar biladi. Ko'zimdan yosh chiqqan, oldimda odamdan bekitib shu ko'zimni mana shunaqa o'tirganman, ruchkada yozayotgan bo'lsam, shuncha topgan pulim, shuncha qilgan narsam, kimlardandir qarz bo'lganman, kimlardir menga qarz bo'lgan, oldi berdim, yozib yurmasdim hech qachon. Sababi biznes ichida yurganingizdan keyin yozib kimga qarz bu, o'sha paytda shunaqa o'lib qoldingiz hozir, mana shunaqa bo'ldingiz, kimga deganda ota-onam nima bo'ladi? Misol uchun ayolim nima bo'ladi, bola chaqam nima bo'ladi, mendan keyin qarzni korxonamni qanaqa boshqarishadi, kimgadir men qarzman, kimlardir menga qarz, qarzdir korxonada menga millionlab qarz, qarzdir korxonalarga men ozgina qarzman, shularni kim olib boradi degan narsa tug'ildi. Keyin o'zimga aytdimki, bu narsani dedim o'zimga yozib qo'ydim. Har kuni dedim отчётni dedim bitta odam yo borish kerak dedim, bitta daftarcha yo bitta Excelda dedim tuzib o'sha qarzi kim menga qarz, kim men unga qarzlarni yozib borish kerak. Sababi tirijonmiz. Ertaga dedim, ertalab turmaslik hech kim kafolat bera olmaydi. Sababi shunaqa bo'lganda juda ta'sirli bo'ldiki, yozishni boshladim. Bu yozishni boshlaganimdan keyin qancha pulim borligini bilib qoldim. Ungacha bilmasdim.
kimga dur men qarzmi, kimdir menga qarz. Hammasini solganingizda siz kimga dur qarz degan o'rtada summa chiqdi. Shunchalik pulim bor ekan do'ondan-da. Endi biz distributor bo'lganimizda mahsulotni pulga tiqaveramiz, molga tiqaveramiz, ko'chada debitorkaga tiqaveramiz, u yoqqa tiqaveramiz, ko'chada aylanaveradi, faqat summa ko'rinadi oylikda. Bir oylik foyda emasmi, ikki oylik foyda. Shunaqa summa. Keyin aytdimki, mazlanchi dedim, minus demas ekanman, foydada ketayotgan ekanman. Endi dedim, shu foydani har oyda yechaman dedim. Premyerni dedim, bir oyda dedim, menimcha foyda ko'rinmay, birinchi bo'lib kassadan o'sha pulni yechaman. Keyin o'sha qolgan summani tekshiraman. Korzinkada necha pul, archa ko'cha, o'rizor ko'chada debitorkalarda necha pul puli yotibdi, skladda necha pul limon olib turibdi, i safeda necha pul bor, shotda necha pul bor, xodimlarning oyligini qilganda hammasi tengma-teng chiqib, to'g'ri bo'lgandan keyin davom etinglar deyman-da. Birinchi bo'lib o'zimning oyligimni olishga o'tdim. Sababi ba'zi birda aytaman, men o'zim xodim bo'lib ishlaganman. Coca-Cola'da, Tip-Top'da, Barjomi'da shunaqa oylik ishlagan bo'lsam, oylik emas, foizga ishlaganman, sodadan foizga ishlagan bo'lsam, o'zimga savol beraman. Bir oy ishlasangiz, siz tadbirkor shunaqa-da, bir oy ishlaydi, oylik olmaydi. Ikki oy ishlaydi, oylik olmaydi. Lekin hammaga oylik beradi. Uchinchi oy ishlaydi, oylik olmaydi, hammaga oylik. O'zining motivatsiyasi tushib ketadi. Korxonasidagi bo'lgan mahsulot chiqarishiga nimadir suymat. Uning uchun eng zo'ri bir oy hisoblash kerak, rasxodni. O'sha necha pul oylik tarqatyapman, necha pul foyda ko'raman. O'sha foydani ko'rib turib, keyin foydani olib bo'lib, o'zini oyligiga olgandan keyin qayerdir tikish kerak bo'lsa, yana tiksa bo'ladi u pulni. Masalan, reklamaga, mashinaga, yo bu narsaga, men shunaqa qilaman, pulni birinchi olib olaman, 5 kundan keyin yana yo mahsulotga, yo mashinaga, yo firmani rivojlanish uchun kompyuter yo qanaqadir nimadir narsaga tikib olaman. Skladga yo bu narsaga. Shunaqa narsani to'g'rilayman, sababi shunaqa qilish kerak, agar siz o'zingiz oylik olmasangiz motivatsiyasiz tushib ketadi. Faraz qiling 3 3 oydan bir xodimlaringiz oylik olmasa ishlamaydi-yu. Tadbirkor ishlaveradi. Bu aytganingizdek ni normal odam ko'p aytaman, ishlaveramiz. Biz shunaqa qilganimizdan keyin o'sha hayot jamg'alar darsidan katta insight oldim, ota-onamga, ayolimga, keyin korxonamdagilarga hammaga yaxshi gapirish. Oldimandagi yomon xodim yo'q, anaqa xodim nima, yomon rahbar dedim-da. Shunaqa yomon rahbar edim. Hozir eslasam o'zimni qo'rqishardi xodimni. Baqirardim, urishardim. Hamma bilan mana shunaqa qilardim. Keyin u sekin-sekin o'zgarib, o'sha ayolimga ham, ota-onamga ham, oshno-og'aynimga ham hammaga o'sha vaqt ajratish boshladim-da. Keyin o'zim hammaga o'sha aytganingizdek bir darsda aytdingiz, yo deyish o'rganish kerak deilgandan keyin hammaga yo deyishni boshladim. Oldin ko'ynim hammaga xop-xop-xop deyorardim. Qo'limdan kelmasa ham xop deyorardim. Hammaga yo deyishni boshladim, yo bo'lmasa telefon ko'tarmasligi boshladim. Sabab oshno-og'aynlarni oldida, yo bo'lmasa tanish bilishlarni oldida sizning ishingiz ko'p, kimdir bilan gaplashib o'tirsiz, kimdir telefon qiladi sizga deydi, palonchining nomerini bilarmiding, e'tibor deydi. Endi siz og'ayningiz uchun og'aynisiz-da, rahbarmasiz. Jahlim chiqardi-da, mana men operatormanmi yo anaqamanmi? Salomani qilgandan keyin faqat ishchi tushsa telefon qila. Keyin ko'tarmasligiga tushdim. Keyin oshno-og'aynlar bir ikki marta xafa bo'ldi. Undan keyin to'g'ri qabul qilishni boshlashdi. Hozir so'rasa yo'q deydi, yo'q. Masalan, vaqti yo'q bo'ladi, yo'q bu narsa bo'ladi. Keyin siz bilan o'sha chiroyli gaplashish i vaqti yo'q bo'lgani uchun chiroyli anaqa qilishni boshlashdi. O'shanga hayotni qiyinchilik, mana shu oilaviy narsalarimga birinchi o'rinda ota-onamga har doim ota-onamga rahmat deyman. Ayolimga sababi men 4ta o'g'il bo'lganimiz uchun ayolimdagi chidamli ayol ko'rmaganman-da. Sababi men 2011-yil uylanib, 2012-yil to'rt xonali uyda turganimizda kvartiraga chiqib ketganimda ayolim na kiyim, na kecha, misol uchun non-pon, televizor yo, xaladinni yo, shunaqa uch xonali kvartiraga chiqib turib, shunaqa chidab ishlab, men pul top kelgan bo'lsam, uyda bolalarga qarab o'tirib shunaqa chidam qilgandan keyin aytganman, xudo xolisa yaxshi kunlar keladi, shunaqa bo'ladi deganimdan keyin yaxshi kun kelgandan keyin hozir ayolim og'zidan chiqqan narsa, kiyim kechak bo'ladimi, nima xohlasa hammasini qilib beraman. Sababi ota-onamga ham aytaman, tushuninglar hozir deyman. Bugun chidadi shu paytgacha. Ba'zi bir qizlar bo'lganda yo boshqa bir kelinlar bo'lganda ketaverardi. Sababi bir marta o'sha qaynanam bilan qaynatam shunaqa yo'qchilik bo'lganda shakar, un, guruch ko'tarib kelishgan 2 kilo uyimga. Uyda ovqat qilishga vaqt bo'lmagan, vaqt emas, ro'zg'or bo'lmagan.
nom bilan o'sha koreyski salat olib kelib, uyda er-xotin yeb o'tirgan paytimiz bo'lganda, endi qizi-yu qaynanam shakar un ko'tarib kelgandan keyin men aytganman, olib kelmasinlar. Hozir bir marta olib keldi, keyingi agar safar olib kelsalar, seni ham ularni ham haydab yuboraman. Men erkak kishiman deganman-da. Keyin yaxshi ishlashga uchib tushganman, o'sha payt savdo xodimi bo'lib ishlardim. Shunaqa bo'lganimdan keyin hozir ayolimga aytamanki, ming qatla zanga shukr, sabab o'sha payt sen chidading. Her sefer yeterdi, ayolim hiç kaçırma, hani yapırmıyız, hiç kattı. Hani kulüp yeterdim, yapırış vakti geliyordu desem, ben şunun için çıdardım, sizi hazır. Öyle şey için bazı bir yeterlerdi, ota onamın kodlarına kazı var, yeterlerdi, bazı bir millenin adamı yok. Mufakatli adamdan orkasıydı, ayol kişi turadı degan. Sebep ayolim, onam, otam. Sebep onam yeterli ki, hem de dua kılardı. Ben bitti adetim var, her yakşamı, haftada ota onamına turmasam, her yakşamı ota onam kurganı bana mı? Ota-onam uchun pul berib kelaman. Misol uchun 100 dollar beraman, misol uchun 500 ming beraman, 200 ming beraman. Pulligi bor, pensiyaligi bor, okam bor, ukam bor, hammasi. Pul beraman, duo qiling deyman. Sababi deyman, mana biznesimni qanaqadir 1%ini, to'rtta kompaniyam bo'lsa 1%ini onamga, 1%ini otamga, 1%ini ayolimga, 1%ini o'zimga olib qo'yganman. To'rtta kompaniyamiz savdosidan chiqqan summani 1%ini har oy otamga o'sha pulni olib beraman, buni qilib beraman, sherik qilib shunaqa qilishga o'tdim-da. O'shanda aytdimki, "Meni azin fortunam bo'lsa, benefit bo'lsa, shu kompaniya sotgan mahsulot ikkalasini summasidan 1%ini otamga beraman." Sabab aytdimki, agentlarimga, hammaga foiz beraman, o'zimga sherik qilgan odam bor, misol uchun odamdim, Alloh sherik qilgan, hammasiga qilaman, lekin 1% ota-onam uchun beraman degan narsa chiqardim, borib beraman, baraka ham o'shanda boshlanadi. Bir toki hoya turdi, shunaqa ota-onani ham sherik qilib qo'ygan biznesga. Shunaqa degandan keyin 1% qilib qo'ydim, arzimagan. Obshiy summamdan 1% uchun ota-ona uchun 100 dollar berasizmi, 200 dollar berasizmi, yaxshi kiyim oladimi yo. Misol uchun o'zligi chol kampir o'sha chiqib restoranga yo betga vaqtimiz bo'lmagan paytda o'zligi chiqib xohlagan ovqat yeb kelishadi. Yoshligini eslab turib, misol uchun parklarga borib, aylanib, adamda mashina bor, o'sha borib kelishlari bor. Shuna aytamanki, shunaqa yo'lga o'tdim-da. Keyin duo eng glavniysi, ota-onaning duosi sizni libo yo'lingizni ochib berar ekan. Sababi sizni o'xshamayotgan ishingiz bo'lsa ham, o'xshamayotgan ishim bo'lsa, borib turib, o'sha ota-onamga masalan pul so'ramadi, prosta seni ko'rgim keldi deb telefon qilsalar ham bo'ldi deb borardim. Cho'nchigimda hech pul bo'lsa, shunda tashab, o'zim pulsiz chiqib mashinaga o'tirib duo qildilar-yu dedim, o'sha odam bilan misol uchun siz bilan uchrashuvim bo'lsa, Moskvaga ketayotgan bo'lsa, o'sha uchrashuv birinchi ota-onam oldiga kirib turib, duoligini olib, keyin chiqib ketardim-da. Yo'g'imsa ayolimga aytaman. Xotin, bugun uchrashuvim bor, palonchi odam oldiga ketaman bunaqa. Ketardi, adasi mana bunaqa demang, bunaqa demang. Sababi ayolim ham aytardi, mana korxonangizda ishlaydi, yo'q, ishlamaysan. Mana uyda hamkorlikda mana shunaqa bahslashamiz. Siz mana bunaqa joyda noto'g'ri qilyapsiz, mana bunaqa, mana bunaqa. Sabab baribir ayol kishi, misol uchun, men o'zimdan o'zim bunaqa rahbar bo'lib, o'zim korxona ochganman-ku. Ota-onam, ustozlarim i ayolim ham bordi bilaman, sababi o'sha agar shunaqa qiyinchiliklar ko'rgan paytda bo'lgan, o'sha non yo'q bo'lgan paytda ota-onam adenni yashashganda adam endi kelib turardilar, uyga kelardilar, adam bitta odatlari bor, adamdan qo'rqardim. Yakshanba kuni uyga kelayotgan bo'lsalar, bizani endi kvartirada turgan bo'lsak, o'sha paytda Urizorga mol tarqatardim, o'zim algoritmni kvartirada turar. O'sha algoritmni kvartiraga kirish uchun xaladinni, kichkina xaladinni bo'lsa, o'sha to'liq xaladinni bo'lmasdi. To'y go'shti bo'lar yo'q bu narsa. O'sha kirib kelayotganimizda adam kelmasinlar deb qo'rqqan. Adam eng yomon odatlar birinchi bo'lib ochardilar xaladingni. Sen ko'chada yurish turishing, kiyiming keching, telefoning, mashining bir tiyin. Uyingda xaladingni to'ldirib qo'ygin, ro'zg'oridir. Keyin ko'chada choyxona, poyxona, kafeda yurganda mana shunaqa maslahat berib, menga shunaqa qilganlari uchun men birinchi bo'lib ro'zg'orni to'g'ri qo'yishga boshladim. Keyin o'zim uchun ishlashni boshladim. Mashina, manaqa kiyim kechak, bunaqa telefon tutmayman, bunaqa bilishadi. iPhone ham, Samsung ham qimmat telefon tutmayman. Sababi men uchun birinchi o'rinda ro'zg'or, kafe, restoranga o'tib ketib borsam, ota-onam borsin, ota-onam yaxshi telefon tutsin, ayolim yaxshi telefon tutsin, ayolim yaxshi kiyinsin, uyda yaxshi, bolalarim yaxshi kiyim kiyinsin. Men uchun bu paytda topa olaman bu pulni deyman. Lekin mana shunaqa qilib siz hayot jabhalari degan darsingizda o'tganimdagi mana shu narsani insight oldim o'zimga. Biznes faqat biznesdan iborat emas. Oila, bola chaqa, ota-ona o'shandan iborat. O'sha kerakli odamni bo'lib qoldi. Sababi bundan 3 oy, 4 oy oldin Covid bo'lib, banitsaga tushib qolganimda
nafas yetmeye kaldı. Şimdi ayolum doktor çakırıp, skori çakırgandı. Ben ise kabul kımıymayan degendi. 35-40 parajını götüp getip kaldı. Sebep 20% bulup durdu. Keyin keçip ayet 35-40% götüp getip kaldı. Öpkeyi götüp getip kaldı. Ben şimdi bildim ki nafas alış köçede turgan Prado maşinam mı? Skalatta turgan milyon pulli malım mı? Bitti aparatki zor idim. Şu nafas veredin aparatki. Sebep ettim ki şu aparatı ukam gittim. Yeri tegiden bu sen topki. Ben hava yetmeyaptı. Nefes alamıyorum ben. Skoru yiyot kızı şu havanı koyup barış kendine. Doktor yok kır kendine. Şu kır kendine. 40 mil yiyot kendine. Uzun geki kendine. Hudaya şükür kıldım. Şu hudanın veri otken nimetine şükür kımıyımız. Şuan ettim. Milyon pul yüz buladım. Milyon buladım. Degen sağlığınız yakışı bulması. Siz bir tane gelsiniz dedim. Şuan da ayağım yığılıp ben izleden çıkıp gitti. Otağınım şuna kadar yugurdu. Aki ülkelerin şıkhanam değil, haber alıştı, şuna kılıştı. Şimdi 14 gün içi yattım, ben ise de Hudaya şükür uzun için kureşi başladım. İyi bitti, şok götüşkenim. Ben ise gekirgenimde bir tane yol etti ki, şimdi 35 yaş gekirip sen, yat şeyini gari. O da öyle değil de yok şey yatıp sen. Hadi bir yatır adam ha. Sebep o yol kirgeniz halkı kesel gördüyüz, kimdir olup koyuldu, kimdir mazası bulmadı, kimdir yöterli vattı maşına kabul gendeki, şok götüşüm. Kaldı. O yüzden motivasyonu biraz kaldım dedi. Hamasını biraz di. O yüzden bu günde kinçili bu kaldı. Ben yine hiç kimim. Şuna kadar etti. Şu ayol kır bitti. Yapar gelen kaldı dedi. 35 yaşta. Otağın için, ayolun için. İlk kaldıken biznes bu ise. Kaldımların için, kimler için, pulun için gereksen. Eğer olup kalsın hazır. Sana 3 gün istişadı. 3 günden ki bu otağın, ayolun istiydi. Şuna kadar katlı battı. Şundan ki uzun için kuraşı bu şey. Karım bana yatıp nefes alış buldu diyen bu ise 2 saat yatken ise 12 saatle yattım. Keyin hani saparatsa 80 gün çıkıp gitken bu ise 92-93 uzun uçun. Kuraş başladım, kesel bu genden şunu bildim ki adam uzu deken. Eğer uzu adam uzun uzu içini yese, olup geçiş on sonra. Eğer uzu uçun kuraşsa, şuna kadar. Yani hayatta şuna kadar kuraştan ibaret bileme. Biznes'te şey, kıyanımda bir tane sana bildim ki, her daim biznes'te size gekip durup uken adam kur vermesek ya, siz uziz yaşayışınız gerekir. Bir bitti okem etdiler, bir tanış okem, siz şu coaching'de okuyun. Biznes'te bizi kimimiz hanım, şahmat doyrasıdır. Doyrasıdır, kimimiz, otmuz mu, poşağımız mı, şu şahımız mı, peçkemiz mi, kimimiz siz, kimdir uzun farzını biledi, kimdir otdu biledi. Şuna kadar diyende, ben etdim, hani grassmaster dedim ben, oynayın diyor, şuna kadar. Ona kayanmasak ya ben dedim, öyle. Ondan oylab qarasam, ben şahmat egasiyam ben. Biznesde ben şahmat egasiyam. Biznes şahmatni qanday qonun qoidasini ben tuzarkanman. Xodim bunaqa ishlaydi, bunaqa qiladi deb. Agar yoqmasa shaxmatni yopib turib, boshqa odam bilan o'ynagani ketishim mumkin. Agar biznesim yaxshi foyda keltirmayaptimi, yopib turib, boshqa qonun qoidali biznes ochishim mumkin ekan. Hech qachon shuni misol qildim, shohkadan zo'r insight oldim, o'shanda aytiladi. Shaxmat kimsiz deganlarda aytdim men. Shaxmat egasiman bo'ldi. O'shanga o'xshab hozir ham qonun qoida xodimdan yiqotgani shaxmat egasiga o'xshab tuzum qilaman. I fil qanaqa yuradi, ot qanaqa yuradi, pechka qanaqa qonun qoidasi bo'yicha emas, rasmiy. Siz qonun qo'ydi. Sababi bizning bozorimiz shunaqa, O'zbekiston bozorida palonchi shunaqa qiyotdi-yu, men ham qilaman degan narsa bor-da. Uda shaxmatda fil bunaqa yuradi, pechka bunaqa yuradi. Shohmandiq yura. Shunaqa degandi, men ham shunaqa yuraman. Yo'q, xohlasangiz bunaqa yursa ham bo'ladi, bunaqa ham yursa. Shunaqa shunaqa yo'lga o'tdi-da. Ustoz senga ana qildi, vaz qilib gapirib beraman, o'shanga etotdim. Juda ko'p insightlar olganman lekin. Karantinda yotganimda, o'sha sizning hayot jabhalaringiz, darsingiz realni hayotimdan o'tdi. Bu meni o'sha banitsada yotganimda kechasi soat 1 da nafas yetmasdan, havoy ham yetmasdan o'sha o'pkaga uchib o'tib ketgandan keyin Telegramda o'zimni izbrinningga telefonim olamdan o'tsiz telefon qoladi-yu baribir. Izbrinningga vasiyat yozishga tushdim. Ayolimga, ota-onamga, ukamga, okamga, hamma biznesimni kim o'shanda tushundimki, men o'lsam biznesimni shu to'xtatgan, yo davom etadigan odam yo. Shunaqa narsa bo'ldiki, kimdan necha pul qarzman? Kim menga qarz? Hammasini xodimlarga Telegramda jo'natib izbirinigi yozib qo'ydim. Men mincha pulim bor, men shuncha pulni palonchi ayolimga yo biznesimni boshqaraman degan odam bo'lsa, ukam boshqarsa yo o'sha menejer boshqaraman desa, o'shanga topshiringlar, boshqasi har oy foydasini ayolimga yo ota-onamga yetkazib tursin degan narsani yozdimda. Xudoni yaxshi ko'rgan bandasi ekanman. Alloh yana
qaytarib ana qildi. O'sha yerda juda katta tushkunlikka tushib turib, tushundimki, siz qotgan biznesingiz hammasi siz Alloh bitta deb qo'yamasa bitta deb qo'yar ekan-da. O'shanda vasiyatni yozib, shunaqa ahvolga keldim. Hayotda odam o'zi bu narsani gapirib berayotganim, hayotda odam vasiyatni o'layotganda yozadi. Oxiriga nafas kelgan. Şey, la ilahe illallah deyotganda yozadi. Shunaqa. Lekin yotgan joyimda uxlagani qo'rqardim. Kech payt soat 1-2 bo'lsa ham uxlasam ertalab turmaslikdan qo'rqardim. Sababi COVID bo'ldim. Shunaqa og'ir kechdim. Endi mana semizlik bo'lgani uchun, qiyin kechgani uchun doktorlar u COVID shunaqa kasallagan, eski kasallikni qo'zg'irgan ichkari kirib. Menda yoshlikda satrasiyna bo'lgan, motosikletda avariya bo'lganman. Qo'lim, oyog'im singan, satrasiyna bo'lganlarim bu hammasini qo'zg'adi. Bir tomondan bosh og'riydi mashina. O'shanda yozishni boshladim. Bitta narsa bo'ldi. O'sha tuzalishni boshlaganingizdan keyin o'zingizga shunaqa so'z berar ekansiz. Odam men chiqsam shunaqa mamni qiqib tashlayman. Bunaqa qiqib tashlayman. Qaruvchi mamni qiqib tashlayman, shunaqa yaxshilikni qiqib tashlayman, mana shunaqa dirkansiz. Noshukur bandamiz. Chiqqandan keyin o'sha 100% narsadan tan olib aytaman. 10%ini qilmadim-da. Buni tan olib aytaman-da. Sabab men o'sha hayotga qaytdim, yana qildim. Hozir sizga gapirib berib, ertaga oyoq oxiri bitta qilib ko'raman shuni degan maqsad qo'yildi. Bu bizda bor narsa-da. Tursam ham qilaman, buni qilamiz, lekin qilmas ekansiz. O'shanga qolganlarga ham, mana eshitganlarga ham aytishim mumkin. Bizni biznes qilsak, xodimlarni qanaqa boshqarish, hammasini qilsak, birinchi o'rinda rozilikchilik turar ekan. O'sha men ofisimga kirib kelayotganda har doim aytaman, o'sha halollik foydadan ustundir deyman. Halol bo'lmagan odamni ishga ola olmayman. Buni shunaqa sinovlar o'tishadi bizda. Shu yerda o'tirganda telefon tashlab ketiladi, yo oldiga pul qo'yib ketiladi. Halol emas odam o'sha pullar orasidan pul olib qoladi. Yo bo'lmasa zinaga 50 ming, 100 ming tashlab qo'yamiz. Ishga qabul qilamiz sizni deb ariza topshirishadi. Pastga tushib ketayotgan odam, ishsiz yurgan odam 100 mingni olib cho'nchagiga solib, indan chiqib ketadi. U odamni ishga olmaymiz-da. Keyin nima bo'ladi? 100 mingni qaytarib olib chiqqan odamga sizni ishga qabul qilamiz. So'rab o'tiringiz. O'sha zohot siz ertaga ishga kirasiz. O'sha bo'ldi, mana joyida mana shunaqa. Sababi o'sha odam birovni haqqidan qo'rqadigan odam bo'ladi. 100 ming tushib qopti, kimniki ekan deb olib chiqib qizdaga beradi. Agar ko'rib turib indamay o'tib ketsa ham, uni ham olmayman-da. Nimaga desa, ertaga sizni bitta kemada ketayotgan bo'lsam, korxona kemani teshishni boshlayotgan bo'lsa, ko'rib turib ham indamaydigan xodimlar bor-da. Kimdir o'g'irlik qilyapti, kimdir aldayapti. Menga nima, menga aldamayapti-yu, korxonani aldayapti-yu deydi. O'shaning uchun 100 ming yotganini ko'rib turib indamay chiqib ketsa ham, uni ham olmayman. Olib chiqib ketgan odamni ham olmayman. Qaytarib olib chiqqan odamni olaman-da. Shunaqa yo'sinlar qilib, ish qilib, HR-lar bilan shunaqa qildik. Lekin eng katta o'sha narsa hayot jabhalari darsi. Sistemalashtirish, marketing, juda katta bilim oldim-da. Ustoz, sizga rahmat. Bu anaqasi bugun bizani ofisga kelganingizga ham rahmat. Shunchalik qilib har doim men o'zingizni ofisingizga yuborardim o'sha tonkada. Har doim bitta odatim bor, ota-onam aytganlar, kim bilim bersa xafa bo'lmaysiz, ton kiydirib duoingizni olib olganman. Shu duoni anaqasidan ham birinchi o'rinda ustoz shogird degan an'anani qo'yish kerak. Hammaga aytaman, ustozni shogird qilib duo olib chiqib ketish kerakda. Duo qilgan odamni bo'ladida, sababi sizdan o'sha zalda turib 10-da o'qigan bo'lsa, 11-da o'qigan bo'lsa, 12-da chiqib turib o'sha kursdoshlarim bilan ton kiydirib duoingizni olganimizda boshqacha bo'lib ketdikda. O'sha kuni ko'chaga chiqdik, kursdoshlarim, o'zimni klubim bor, o'sha oqibat degan klubimiz bor, o'sha yerlar bilan chiqqanda juda zo'r anaqa qildik. Endi dedi bizga yo'l ochib, bizni ustoz duosini olib oldik, bo'ldi anaqamiz deb. Shunga sizga rahmat katta, shu vaqt ajratib shundoq kichkina shogirdingizni unaqa kelganingizda. Endi bizani ofis unaqa katta ofis emas, anaqa emas. Bizani ishimiz asosan distributor sohasi ko'chada bo'ladigan ish. Ofisda 6-7-10 ta odam kompyuterni operator отчётlarni qiladigan ish. Xodimlar o'sha har kech payt yig'iladigan, 6-dagi yig'iladigan bor, majlisxonamiz bor, o'sha yerda yig'iladigan joyi bor. Ertalabdan kechgacha ofisda o'tiradigan ish emas-da bizaniki. Bizda xodimlar ko'chada yurib, qishin yozin, yomg'irmi, qormi, suvmi, issiqmi shu yuradi. Agentni har doim aytaman, savdo agenti tili bilan oyog'i boqadi deb qo'yaman-da. O'shanga sizga rahmat ustoz. Bizda barcha tadbirkorlarga, barcha o'sha o'zimdan katta kichkina opami, ukami, singilmi, akami hammaga aytardimki, men Ibrohim Gulanov ko'chiniga kelganimda bankrot bo'lib kelganman. O'sha kez Ikrom akam bilan gaplashganimda
shunaqa kelganmanki, buncha pul qotdi, pul to'lanadi degan narsada pulim yo'q bo'lib turib kirganman. Keyin uje bu darajaga yetib ana qilganimdan keyin birinchi o'rinda ilmli bo'lish kerak. O'zim bilaman degan narsani olib tashlash kerak. Har doim aytaman, o'quvchi bo'lib olinglar, o'qituvchi emasdi. Sababi siz aytgan narsalarda biz biznesda qilib kelgan narsalarimiz ham bo'lgan. Men uni aytaman, lekin o'zimiz qo'llamaganmiz. Siz bitta eslatib o'tib ketgansiz. Mana mana bunaqa bu bo'lganu men qilganman. O'shaning uchun ko'p odam mana bunaqa biznes treningga borsam, buni bo'lsam, просто anu hozir juda ham ko'payib ketyapti, anu yolg'onchilar, aldoqchilar deyapti. Sabab siz aytayotgan narsa juda ham 100% to'g'ri ana qilinadi. Sababi agar coaching oqlamasa, do'stsiz aytgansiz. 100% pulingizni qaytarib beraman degansiz. Menda 100% emas, balki 10 000, 100 000, necha ming barobar pul chiqib ketib bo'lganda u coachingni puli. Просто o'shanga hozir tadbirkorlar yetishi mumkin. Qayoqda bitta iPhone'ni sotib olgani Dubayga borib yo kimdandir Amerikaga borib bitta telefon sotib olamizda. Men telefonim oddiy telefon, lekin iPhone emas, Samsung emas, oddiy telefon tutaman. Telefon tez yo'qotaman, shuni odatim bor. Telefon qoldirib ketaman o'tib ketdi. O'shanga gap pulidan emas, anaqasida telefon olyapti, yaxshi mashina olyapti, lekin biznesi, xodimlarni qanaqa motivatsiya berish, qanaqa yo'naltirish bo'yicha coachingni o'qigani ma'qul deb bilaman, shu akami, ukami kim bo'lsa ham. Mana o'sha coachingni bitta o'qib chiqib turib, keyin o'sha meni oldimga kelib turib, "Xayrli, seni videoingni ko'rib turib, yo Ibrohim ekanmi videosini, men shu bola qila olmadim" degan bo'lsa, men aytaman-da, unda siz o'qituvchi bo'lib kiribsiz, o'quvchi emas. Agar o'quvchi bo'lib kirgan odam, mana nechta o'zingiz bilan ishlagan katta kompaniyalar bor, men o'zim taniydigan OKB-larim bor. Hammasi coachingdan keyin juda ham rivojlanish bo'lib ketdi-da. Biz o'zimiz har doim bir oyda bitta yig'ilishimizda bor, bor siz tanishganimiz o'sha sababli tanishganmiz o'sha coachingli bolalar bilan ular ham shunaqa biznes qilib tashlaydi. Ularga ruhlanib mana qilgim keladi-da. Mana qayerdadir yangi joy ochgim keladi, yangi biznes qilgim keladi, nimadir ochilish qilgim keladi. Mana shunaqa qilib tashlashyapti. Juda ham xursand bo'laman. O'shanga aytamanki, coachingni o'qib bilim olgan yaxshi. Bilim olgan odam hech qachon ko'chada qolib ketmaydi-da. Anu men biznes iz bo'ladi, bankrot noldan boshlab chiqish oson emas. Men o'sha o'rganib qolganman, o'sha 3-4 marta o'sha noldan boshlab yana bitta brendni brend qilib berib yuborib, o'rniga yana olib chiqib, yana noldan boshlab o'ramiz. Bizani ishimiz shu, endi bu yog'iga STM qo'yamiz. Bu sekin mana shunaqa o'zimiz qilib, iloji boricha hayot sizga bitta yaxshi narsani olib qo'ysa, o'rniga zo'r narsani berar ekan-da. Xudo sizni sinar ekan ham. Zo'r narsangizni olib qo'ydi, mana sanga zo'r narsa deb sabr qilsangiz bo'ldi ekan-da. Eng glavniysi o'sha bu darajada yetishimga o'sha ota-onam, ayolim, xotinim, ustozlarim deb bilaman. Hammani ustozi, men ustozi o'rnini ko'raman-da. Sizga rahmat ustoz. Kattakon tashrif buyurganingizga xursand bo'ldik bizani ofisimizga shu kelganingizga. Bizani ko'rganlarga ham hammaga kattakon rahmat. Shuncha vaqt ajratib, shuncha vaqt ayamay bizada shuncha hayotni, Xayrli Shokirov hayotini gapirib bo'lgan. Bu realni, bu hayotdan kitobdan o'qilmagan, yo'q ani tayyorlanmagan, ssenariy tuzilmagan bu narsa. Abdurustam uje bugundan keldi, uje narsa tayyor narsani gapirib berdi. Men to'g'rimni biladigan odam biladi. Bo'ldi o'sha. Shunga maslahatim, shu coachingni o'qib ko'ringlar. Coachingni o'qib ko'rgan odam bilan keyin bir yildan keyin gaplashgan odam boshqacha gaplashadi-da. Sababi shu. Rahmat hammaga. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni keyingi sonlarimizni kuzatib boringlar. Ko'rishguncha.